1 milyon, 2 milyon, 10 milyon eşitlatken siz kemiyemsiz lan bu yaxşı narsa. Doğduramayemsiz lan bu yaxşı narsa. Ve doğduramasli ilmini biliş geri. Birinci mesele. İkinci mesele. 1 milyon dolar da topamandı arzu okup yürgenden körü 100 dolarlık hareket giden yaxşıra. 100 dolarla kademle taşıgın yaxşıra. Bu en mühim mesele. Kupçin ibaret de kolada MVP'si yok. MVP deyken de şu toşki bezup bir korkanı yok. Barat de mana gayem var dedi. O gaye. O hamme de var. Mahmet'te adamla arzan. Konkurensi bar degenle bitti yaşıydı yok ki bitti yaşıydı. Bitti konkurensi yok. Umuman sizde ilmi izgi konkurensi yok. Umuman bir rantıyla imiliği konkurensi yok. Bitti adam ikinci adamla ozu oturup işleşi. Bunda gelişip geçişçi bir mucize narsa de. Aldın her daim dokunman kontrol kuvanman. Mende katta Weber bar, katta client bar degen parametreli bu gendi bizniste. Hazır o parametreli fakat fakat klientti. Siz o'zingiz dobrovolni berasiz deb ma'lumotingiz. Bermasangiz qanaqadir bir dunyoni qulayliklaridan foydalanishdan mahrum bo'lasiz. Google, YouTube, PayMe, Click istalgan application kirganingizda user manual beradi sizga. Galochkasini o'qimasdan galochkasini qo'yib accept qilib yuborasiz. Facebookda qo'yayotgan har bir nimalaringizni, rasmingizni boshqangizni olib turib, ana psixologlar bor-ku sizni bunday skaner qilib bu bola mamlaka bola, unaka bola, bunaka bola analiz qila oladi. Facebook ucu bu analizga o'tgan. Rasmingizni qo'ysam, top hozir shunday telefonda bor rasmingizni qo'ysam, sizni Facebookdagi anaqasi chiqarib beradi. Bugun butun internetda qatta rasmingiz borligini chiqarib beradi. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Ismim Abdulla Sattorov. Hozirgi kunda Universal Bankda kengash a'zosiman. Unit kompaniyasi asoschisiman. Unit kompaniyasi bu fintech kompaniya. Unit kompaniyasining 50 dan ortiq xalqaro shartnomalari bor. Unit kompaniyasi xalqaro to'lovlar tizimida O'zbekistonda 80% ulushga ega. Bundan tashqari o'zining scoring, rassrochka, har xil transaksion clearing tizimlari bor. Bu yerda hozirgi kunda bu oy adasmasam shu o'tgan oy 204 trillion bilan yopdik. Bu oy 3 trillion bilan yopsak kerak, xudo xolisa oyi, aprel oyini. Undan tashqari ferma innovation firm deydi. Biz qimmat go'sh yetishtirib chiqaramiz. Tam O'zbekistonda eng qimmat go'shlardan bizani anaqamiz. Shu qo'y go'shi bu hitsiz go'sh va sof toza go'sh va pishgan, nima deydi? Xomligida pishgan go'sh hisoblanadi. Buni Yaponiyada borib o'rganib kelib qilingan ish. Digital biometrik identifikatsiya, misol uchun aeroportlardan o'tayotganingizda sizlarni yuzingizni yoki bankka kirganda har xil anaqalar oladi. Bu kompaniyani uchlidiman, ham asoschisi ham uchlidili va eng oxirgi ishimiz Fintech Innovation Hub. Bu haqida ham yana gaplashamiz. Bu yerda asosan startaplar yetishtirib chiqariladi. Ya'ni bu yerdan o'qigandan keyin bizaga inkubatsiya, akseleratsiyaga tushib, o'qib, o'zingizlar ham bilmaylarni oshirib, o'zingizlarning kompaniyalarni yaratishingiz mumkin bo'lgan narsa. Bugun ano bitta tezis bo'lgan ekan. Ish beruvchi sifatida desa bizga nega bu kompaniyalarni ochgansiz desa, no hammasini o'zini nimasi bor, masalasi bor. Biz Digits ochishimizdan hamma bu kompaniyalarni ochishimizdan asosiy masala bozordagi muammolarni hal qilish, ya'ni mijozni oldinga qo'yib, mijozni atrofidagi muammolarni hal qilish masalasi bo'lgan. Uni ham bir ko'ramiz. Lekin Fintech Innovation Hub ochishimiz bu ham bozordagi o'zimizdan ichki muammoimiz bo'lgan. Ya'ni bizda Unitda juda ko'p programmist mutaxassislar kerak bo'ladi va Fintech mutaxassis degan narsa bu programmistlik bilan hal bo'lib qolmaydigan masala. Bu alohida bir soha, alohida bir kasb bo'lganligi uchun biz Fintech Innovation Hub ochdik. Bu yerda o'sha fintechchi bo'laman degan odamlar oldingi tilda moliyachi bo'laman degan gap bo'lardi, buxgalter bo'laman degan gap bo'lardi. Hozir fintechchi bo'laman degan gap bor. O'sha gapga biz shu ochdik. Bizda bitta xodimni ishga olish eng arzoni 5000 dollarga tushadi. Ya'ni bu sizlar bitirib kelgandan keyin PDP ni boshqani bitirib kelgandan keyin shu fintechda bir ish boshlab yurib ketishingiz uchun 1 yil vaqt ketadi. Va 1 yil biz ana 300-400 dollardan pul to'lab shu o'qitib boshqa qilib olib turib chiqarardik. Chiqarganimizdan keyin sirasi yana boshqa yerga ketib qolish imkoniyati bor edi. Unitda 2017 yilda botir qancha 200 dollardan boshlaganmiz ham. Unitda 200 dollardan oylik boshlaganmiz, hozir 3.5 ming dollargacha oylik olishadi. Programmistlar. Programmistlar o'sha biznes fintechchilar. Etda anu nima yo'q, shu bu programmistchi, bu programma yozish kerak faqat degan tushuncha yo'q. Programmistlik bizani tushunchamizda hamma bilishi kerak bo'lgan
fakt bo'lgan narsa, ya'ni men ham bilishim kerak, Botir ham bilish kerak, hamma bilish kerak bo'lgan. Kimdir tam ptichiy polyot deydi, ya'ni qush uchish pozitsiyasidan kimdir yerni ichigacha. Fintechchi, fintechchi uje neft qazayotgan joygacha bilish kerak. Ya'ni fintechchi o'tirgan joyida backend, frontend yoki tam Flutter yoki Java boshqa deyotgan bo'lsa, maksimum 2 oyda perключение qila oladigan sustainability programmist bo'lish kerak. U valyutchik bo'ladimi fintech sohasida yoki scoringchi bo'ladimi yoki boshqa analitik bo'ladimi, uni farqi yo'q. Shuni bilish kerak. Tez-tez ko'chish masalasi bo'lish kerak. Oddiy programmistdan fintech farqi u ingliz tili programmirovaniya va bitta sohada chuqur, backendda bo'lsa backendda chuqur programmirovaniya. Undan tashqari moliya sohasida 30 mingta terminologiya bor. Shularni kamida 2,5 mingtasini bilish kerak. 5 bahoga chiqadigan odam 8 mingta terminologiyani bilish kerak. Qisqacha o'zim haqimda shu. Undan tashqari O'zbekistonda IT ishchilarining klubi bor, CIO klubi bor. Asoschisiman, kengashida o'tiraman va O'rta Osiyoda ham shu CIO klub programmistlarining kengashida o'tiraman. Osiyoda a'zoman. Umuman Osiyoda shu 40 ta davlatni ichida CIO klubi a'zoman. Bu kafe, bu hamma biladigan anaqa, u yerda klub a'zosi, eksekutiv va tekstil ishchilarining klubi bor. Klub 11 degan. Bu ham bir qiziq klub. Bu yerda o'sha tekstil sohasidagi bo'layotgan muammolarda biz fin modellarni berib ishtirok etamiz. Pul tushunchasi. Pul nima degan savolga kim javob bera oladi? Okay. Pul. Pul. Men hozir bitta qog'ozni olaman. Yozaman-da 100 deyman-da. Abdulazizni qo'l qo'yaman. Shu qog'ozni 100 so'mga kimdir nimadir qaytarib bersa, men sizga bersam, siz menga hatto bir qurt bersangiz, bu pul. Вот sodda, ano iqtisodiy tarafi, boshqa uchta funksiyalari hamma bilan saqlasinman, lekin pul shu. U tilla bilan ta'minlangan, u mamlaka bo'lish kerak, u naqa bo'lish kerak. Pul bu kimnidir garanti, qog'ozga tushirilgan pechati va berilgan. Xohlasam kavralarni yirtaman-da, 100 deb yozaman, sizga bersam, siz menga hatto bir shunga qurt bersangiz, bu pul. Tushuntira oldim? Mana shu narsani aniq ushlab qolaylik. Undan tashqari xususiyatlari, funksiyasi, boshqa narsalari bor. Lekin pul deganda xos shu narsa. To'g'ri tushunilik. Bu ano muomalada, muomala qanaqa? Hozir mana men 100 so'm yozdim. Pul garant bo'lish kerak, pulni muomala bo'lish kerak, pul bo'lishligi uchun muomala bo'lish kerak va qanaqadir qiymatga ega bo'lgan bo'lish kerak. Shu narsa. Shunda kavralarni yirtamiz, 100 deb yozamiz. Sizga beraman. Siz menga qurt qaytarib berasiz yoki piyola qaytarib berasiz yoki nimadir qaytarib berasiz. Ayrı boshlash muomalamiz bo'ldi, bu pul. Uni orqasida garant bo'lish kerak, boshqa degan narsalar saqal chekkaga surib qolgan fintech kelgandan keyin. Ancha uni ham ko'ramiz hozir. Ancha chekkaga surib qolgan. Sababiki hozir O'zbekiston so'mi yoki boshqa deganda mavhum narsalar garant sifatida turadi va muomala sifatida servislar turadi. Ya'ni pulni o'zining servislari turadi-da, nimaga dollarda qilamiz? Chunki dollar servisi bor. Xuddi ano ovqat pishiryapmiz-da, dastavka qilib bersak ko'proq sotilyapti-ku. Xuddi shunaqa dollar ham kuchli valyutalik, uni servisi borligida. Tushuntira oldingizmi? Endi mana ikkinchi savol bor. Biznes. Biznes. Sodda qisqa londa, ano nima o'ylamaylik, nima deydi ano? Bir narsa teoriyasi, fizika qonuni, Newton emas. Biznes nima? Sizlarning o'zingiz uchun biznes nima? Menga ano maktabda o'rgatgani yoki keyin nima deydi? Qanaqadir institutda o'rgatgani yoki kimlardir aytgani emas. Sizlarning o'zingiz uchun biznes nima? Biznes. Siz risk topish uchun qilinadigan sabab. Siz risk topish uchun qilinadigan sabablardan bittasi. Biznes. Ya'ni risk topish uchun nimadir sabab qilish kerak. Bu xudoni va dunyoni qonunlari shunaqa. Ya'ni risk topish uchun qilinadigan sabablardan bittasi. Endi riskda baraka kirishi bor biznesdan oldin. Tushunib oladigan narsa, risk hammamizga belgilab qo'yilgan. Bundan ano oshib ham tushib ham keta olmaymiz, lekin men o'ylaymanki, hammaning rizqi milliondan baland. Umuman ano menimcha ano meni kambag'al qilib yaratgan yoki meni mamlak qilib yaratgan degan gap men uchun noto'g'ri. Menimcha biz borganimizda boshqacharoq narsalarga, savollarga javob beramizki, senga berib qo'ydim, nega olmading degan savolga biz qattiq javob beramiz. Rizqimiz kamaygani uchun emas, rizqimiz bo'lganku, biz olmaganimiz uchun qattiq javob beramiz va unga baraka kirmaganligi uchun qattiq javob beramiz. Hamma bu yoqdan qo'rqadi, minusda, ya'ni
mana kamiydi, boshqa qilaydi degan narsa bor, shundan qo'rqadi. Lekin men o'ylaymanki, u yoqqa borganda biz borini olmaganimizdan ko'proq javob beramiz va to'g'ri taqsimlaganimiz ko'proq javob beradi. A to'g'ri taqsimlashga fintech ko'p yordam beradi. Endi rizqda baraka kirish uchun faqat ilm formulasi bor. Bu ham dunyoviy ham anaqa, ham diniy ham dunyoviy formulasi bor. Rizqni formulasini hamma formulasida, ya'ni baraka kirish formulasini hammasida ilm, hammasida ilm. Rizq topish uchun sabablar kerak bo'lsa, unga baraka kirish uchun faqat ilm. To'rtta formulasi bor, hammasida ilm. İlimsiz baraka kirmaydi. Bu eng katta muhim masala, shuni eslab olinglar. Agar bugun kimdir men ilimsiz ham menga baraka kiradi, tam kimdandir menga boylik qolib ketgan, boshqa qolib ketgan, unda qolib ketgan, bunda qolib ketgan desa xato qiladi. Faqat va faqat rizqqa baraka kirish uchun ilm, hamma formulasida ilm. Mana bu konstanta, bu har bo'lgan masala. Lekin mana buni biz faqat ilm bilan hal qilamiz. Biznes tushunchasi. Biznes tushunchasida 3 ta qarash bor. Sabablardan bittasini ettik. Bu sabablar edi. Biznes tushunchasida. Bozorda 100 so'mga nimadir produkt ishlab chiqarishyapti. Mana shu stulni ishlab chiqarishyapti yoki mana shu kostyum ishlab chiqarishyapti. Birinchi eng katta 80-90% qarash. Mana shu kostyum 100 so'm ekan, men 90 so'mga ishlab chiqarsam bo'ladimi? Bu birinchi qarash. 90 so'mga ishlab chiqarsam bo'ladi. İkinci qarash bor. Mana shu kostyum 100 so'm ekan, men nimadir boyiga yetildi. Qanaqadir qadriyat qo'shsam, bozordagi shu kostyum muammosini hal qilsam, 120 so'mga sotsam bo'ladimi? Ya'ni bozorda o'zi 100 so'm turibdi, 120 so'mga bitta qanaqadir qadriyat qo'shdi, sotamiz. Cho'nchagi yo'q edi, cho'nchaga qo'shdik. Mana bitta znachok yo'q edi, znachok qo'shdik. Nimadir o'zimizdan olib turib qo'shdik. O'zimizning elementimizni qo'shdik. Bu ikinci qarash. Uchinchi qarash, bozorda umuman kostyum yo'q edi, biz kostyum chiqardik. Bozorda yo'q kostyumni chiqardik. Bu uchinchi qarash. O'sha kostyum 200 so'm yoki 300 so'm bo'ladi. Ya'ni bozorda yo'q narsa har doim qimmat bo'ladi. Endi fintech qarashi uchinchi qarash. Ya'ni bugun biz birinchi, ikkinchi qarash haqida gaplashmaymiz. Ikkinchi qarash haqida sal gaplashamiz. Uchinchi qarash, ya'ni bozorda umuman yo'q narsani ishlab chiqarish. Umuman yangi formatda, ya'ni mana shu stulga uni ham ko'ramiz. Mana shu stulga texnologik qurilmalarni qo'shsak aylanadigan, buriladigan, ko'tariladigan, suvligimizni o'lchaydigan, boshqa qiladigan stul yo'q-da. Hozir fintech qarashi bilan qaraydigan bo'lsa, mana bu stul bunaqa stul emas. Bu stul $40 turadi, tursa, $30-40 turadi. Lekin fintech qarashi bilan mana shu $4000 turishi mumkin. Sababi odamlarni ko'p ehtiyojlarini qondiradi. Shu uchinchi biznes. Endi birinchi biznes kim? Agar hozir bozorda o'zingizning fikringiz, xayolingiz bor. Bozorda mana bunaqa produkt bor ekan, men shuni ertaga chiqarsam 80 so'mga chiqaraman, 100 so'm turgan ekan 80 so'mga chiqaraman, odamlarga foyda bo'ladi, 80 so'mga oladi, 20 so'm foyda qiladi. Men shuni qilaman deyotgan odam bo'lsa, bu odam bu zaynidan chiqib ketsin. O'qimasin, ishlamasin, bu noto'g'ri taktika. Dunyoda 90% odam shunaqa deb o'ylaydi. Dunyoda 90% odam bozordagi 100 so'mlik narsani 120 so'm sotaman deb o'ylaydi. Vaholanki odamlarga ham yordam bermaydi, o'zi ham bankrot bo'ladi va anu biznesga ham qattiq udar beradi. Bu demping masalasi, bu eng yomon narsa. Ya'ni biznesda qattadir 100 so'm turgan narsani men 20 so'm yoki 80 so'mga arzonlashtiraman degan taktika noto'g'ri taktika. Bu gapni ko'pchilik aytgan, ya'ni faqat texnologik kompaniya, hozir biz shug'ullanayotganda kompaniyalarini ichiga fintech olib kirish bilan shug'ullanamiz. Faqat texnologik kompaniyaga bor edi buni. Hamma ana ko'p nima bo'ldi, shu kimdir internetda qoladi, kimdir boshqa joyda qoladi. Faqat texnologik kompaniya deganda 2010-yilgacha kompaniyalar, ya'ni sizlar ochadigan kompaniyalar, o'zi umuman kompaniyalarning ichida texnologiyaga sarflanadigan pullar 5% dan 20% gacha bo'lgan. Hozir bu ko'rsatkich 40% dan 60% gacha. Ya'ni kompaniya ichidagi bo'ladigan xarajatlarning qismi 60% gacha texnologiya uchun bo'lishi kerak. Buni sal keyinroq ko'ramiz. Sabablari bor. Bunda o'zgarishlar masalasi bor. Yoshga qarab zina, bu sizlarga bo'ladigan maslahat. Ya'ni 2 yoshdan boladan so'raladigan narsa bu tili chiqishi, ravon gapirishi, tezroq yurib ketishi. 7 yoshdan maktabga chiqishi. Bu yoshga qarab talablar qo'yilyapti-da. Ya'ni siz 7 yoshda gapiradigan bo'lsangiz, orqada qolasiz. To'g'rimi? 7 yoshda anu hamma nimaga u gapirmayapti, hamma qo'l qilib qoladi. Endi 17 yoshda tam insi kirish tur boshqadir qanaqadir 100-200 dollar, 300-500 dollar pul topish masalasi bo'lgan. Keyin tam
20-22 yaşınızda birinci balayız buluş kere. Bu mesele nemege balası yok, nemege uylem yaptı. Yok ki uylengen buluşuz kere, diplomiz buluş kere. Yaşı yakarıp taleple aşı baru attı. Bula hamas talep, sizlere koyulu atken talep. Bu taleple hiç kaçan kemeği miydi? Hiç kaçan kemeği miydi? Hazırı yetken hama taleple bu menge koyulgen talep. Çünkü ben 40 yaşki tolu olma, menge koyulu atken taleple şuna kadar. Adaşıp dilimde geçip gitip kaldım, aynı. Şimdi, fakat teknolojik biznes digende, zinege karab yaş, sizlere koyulu atken talep. Birinci pulüyle 14 yaşıyla tapşili kere. Menge İngiliz dili kere bulmayan sizlere İngiliz dili sözsüz kere. Çünkü dünyanın 80% ilmi İngiliz dilidir. Menge programist bulasan digende talep, bütün maytap boyu için bir tamamen programist bulamayan, ona kadar talep bulmayan, programist bulmasayan pul topken, nimaydi anu, biz ana paytda eng moda narsa ustachilik qilish moda edi, chunki usta kompaniyasi bor edi O'zbekistonda, butun dunyo bo'yicha anu nimalar qilardi, u talab yo'q edi. Hozir sizlarga qo'yilayotgan talab 14 yoshda pul topayotgan bo'lishingiz kerak. Ikkinchisi, ingliz tili va programmingni ham bilayotgan bo'lishingiz kerak va fintechdan xabardor bo'lishingiz kerak. To'rtta talab bor. Men faqat anu pulga qo'yilayotgan talablarni aytdim. Bundan tashqari ham oila, ham nima boshqa masalalar bor. Endi kim 14 yoshida agar 100 dollar ham pul topmagan bo'lsa, kim topgan 14 yoshda? O'zi 14 yoshdan kattalar bormi? Kim 14 yoshdan katta? Xo'p, kim 14 yoshdan keyin pul topmadi? Nimaga bu savolni ko'taryapman? Oldin bizani yoshligimizda 20-22 yoshda uylantirishardi, boshqa qilishardi, pul topgin degan narsalar boshlanardi 20-22 yoshda. Hozir sizlar faqat nima bilan emas, O'zbekiston sharoiti bilan emas, dunyo sharoiti bilan yashayapsizlar. Bu sharoitda o'sha pul topish masalasi pastga qarab ketyapti. Ya'ni programmistlik qilib, dizaynerlik qilib, yana boshqa fintech, ilmiy, iskustinchilik, balobatar hammasi qo'l mehnatidan kalla mehnatiga o'tib ketayotganligi uchun mana sizlarga qo'yilayotgan talab katta. Oldin biz mehnat qilib ham pul topa olardik. Hozir aql ishlatib pul topishimiz kerak. Mehnat qilib pul topish degan narsa ancha orqaga qarab surilib ketib qoldi. Mehnat, qo'l mehnati deyapman, mehnat qilish kerak degan kitob ham o'qish mehnat. Mehnat deganda qo'l fiziologik pul topish masalasi, aqliy pul topish masalasi o'tib ketgan uchun sizlarga qo'yilayotgan talab eng katta talab. Bugun gaplashadigan narsamiz hamma narsa pul haqida bo'lganligi uchun bitta masala bor. O'rta Osiyo Mavronnahrda 1600-yillardan keyin qullik masalasi, qullikni targ'ibot qilish masalasi kuchli bo'lgan. SSR paytida umuman biz ma'lumotga ega bo'lishimiz kerak emas, balobatlar masala bordi. Vot sizlar tasavvur qilinglar, qulni, negr qulni ko'rgansizlar, uni qanaqa imkoniyatlari bor va qulmas odamni qanaqa imkoniyatlari bor. Bizani ichimizga singdirilgan shu pul topish bu gunoh, boylik orttirish bu gunoh yoki bir narsa gunoh, unaqa munaqa deb singdirilgan shu o'zida qanaqa turlardigan o'shamaslik boshqa degan narsa. Lekin bitta katta tushuncha bor. Oluvchi qo'ldan beluvchi qo'l kuchliroq. Pulni qanchaligi, qanaqaligi nimasi emas, barakasida gap qotdi va bugun kun gaplashayotganimizda pulni qanaqa qilib ko'p topish va qanaqa qilib ilm bilan topish haqida gaplashamiz. Shuning uchun kimlardadir nima bo'lishi mumkin. Voy, bu bunaqa gap gapiryapti degan narsa, bu noto'g'ri narsa. Keyin to'g'ri yo'l. To'g'ri yo'l dunyoda 8 milliard odam bo'lsa, uni sochi yana 1 trilliondir. To'g'ri yo'l bu sizlarning yo'lingiz. Bu yo'l bu yo'lda algoritmli dunyodagi sochlardan ham ko'p. Ya'ni pul topish sabablari yoki gin tam hayotda yashab o'tish sabablari odamlarni dunyodagi bor sochidan ham ko'p. Har bitta barkka qimillab tushayotganidan ko'p. Kuniga bitta bark qancha qimillab tushadi? O'sha barklarning hammasidan ham ko'p. To'g'ri yo'l faqat sizlarning yo'lingiz. Men aytayotgan gap bu hozir o'zimdagi ko'rgan narsani olgan ilmimni berib ketyapman. Shundan bittasini berishim mumkin yoki ikkitasini berishim mumkin. Savollar bormi? Biz zo'r xatoga yo'l qo'yganmiz-da. Mana hozir gaplashdik. Unitetni kart resursga chiqarganmiz. Kaspiga o'xshab, boshqaga o'xshab, dash undan-da kuchliroq, tam anaqa halol haromini taqiqlagan, boshqa qilgan, yaxshi kartta chiqarganmiz. 6 oy reklama qilganmiz. 6 oy. 40 ta kartta sotganmiz. 6 oyda. 40 ta kartta sotganmiz. Bu kashmarni summalar-da. Marketing boshqa hammasi kashmarni summalar. 40 ta kart sotganmiz. 40 ta kartta ham qanaqa? Mani og'aynim, Botir og'aynim, kimdir og'aynisi-da. Shunga bu marketing ishlamagan. Demak, karta qilish, sotish protsessi juda katta xatoga yo'l qo'yganmiz. Ilmini bilmaganmiz. Karta sotish biz 6 oydan keyin tushundik, shu buni ilmini bilmaymiz va katta xatoga yo'l qo'ydik. Imamni xatoni summasi turibdi.
Keyin o'sha O'rta Osiyo Sayyor klubida men chiqdim, zapros tashladim, baraka topkunlar, mashinaqa karta. Biz sota olmaymiz. Nima qilish kerak desa, shartta ular boshqa xuddi shu kartadan sotayotgan odamlarni olib kelib berishdi. Sayan bilan yana bitta nimani olib kelib berishdi. Ular Kaspiyda yana bitta bank bor, katta Visa kartalar sotgan bank bor. O'shalarni olib kelishdi. 3000 dollar so'radi-da. 3000 dollar bu bizni sarflayotgan pulni oldida bir, bilmayman, 10 dan 100 dan bir ham bir emasdi. 6 oyda biz sarflab qo'ygan 100 dan biri. Oyiga 3000 dollar yo'q edim. Hozir to'layman. Nima bo'ladi desam, bir oyda 1.5 mingta kart sotishga chiqasan dedi. Bir oyda 1.5 mingta kart sotishga chiqasan dedi. Biz ber var 3000 ni qisa qildi, qilmasa yo'q deb o'tirganlar. Shunda turgan joyda bo'ldi, ok ketdi. Qilmasa 1.5 ming yo'q, 3000 yo'q, nima u masala emasdi. Xatoga stoit. Nariyoqda 100-200 millik xato qilib qo'yganmiz-ku, 3000 nima bo'pti? Qarz etib bersak, 2 haftada 1.5 mingtaga chiqardi. Biz dunyoga onlayn karta sotamiz deb e'lon qilib qo'yganmiz, o'zi onlayn bo'lmagan. Hali protsess programmistlar oxirgi e'tibor bo'lmagan. Yoki keyin boshqa integratsion tizimlar bo'lmagan. Ofisda 3ta smena karta qarzlar chiqaryotibdi, 10 kunda ham uspet qila olmayapti. Abyom berib, bu katta xato. Agar men bizni boyiga anaqani protseslarni yasab olib, programmalarni zo'r qilib olib, 1.5 mingta chiqadiganini qo'yib olib turib, integratsiyalarni qilib olib turib, hammasini qilganimda keyin ish boshlayman degan mana mana shu xato bo'lardi. Men ish boshlamasdim. Chunki integratsiya undan keyin programmistlarni almashtirib tashladi, Otabek o'rniga Shahzod keldi, Azbek keldi, boshqa keldi, almashtirib tashladi. 1 yildan keyin anu chiqargan kartalarimiz chiqarsa, hozir o'zimiz kulamiz, men unaqa karta chiqarganimizni to'g'risida. И o'sha yerda xatolarga biz kirishganmiz. To'g'ri. Marketing bo'yicha biz bozori zo'r deb o'ylaganmiz, ilmini olmaganmiz, bu bitta xato, bu anaqa xato, qilishimiz kerak bo'lmagan xato deb o'ylayman. Ikkinchisi, xatolarga rozi bo'lganligimiz, shu, davayte, bormi? 30% tayyormi produkt chiqaraylik bozorga, yurib ketsin. Va yurmagan, hamma aytganki, "Mamma integratsion to'shkalarni hal qilsa yuradi." Yo'q, sotuv bo'lmasa yurmaydi. Sotuv bo'lmasa, siz ideal produkt qo'ying, foydasi yo'q, yurmaydi. Bu anaqa muhim masala. Tezlashamiz. Sonlab ham xato bo'yicha. Kim nech pullik xato qilgan? Labbay? 3000. Yaxshi, ko'proq xato qilavering. Bu zarar qilmaydi. Xato bul mulk. Ertaga men shu hozir aytgan kesimmi? Men aytgan kesimdan. Hozir shu bo'lgan kes o'zidan juda ko'p odamlarni million-milliondan asrab qolganman. Ya'ni boshqalar kelib turib, mana shunaqa mablag' karta sotib o'tding, nima bo'ldi desa, "Ey, mana shunaqa ish bo'lgan, anu marketingga pul sarflab o'tirma. Mana mamlaga pul bergin, shu xalqi beradi." Keyin million dollar pul sarflayorma. Mamlaqamna qilsang, mamlaqa bo'ladi deganda, bu konkretni. Hozir o'sha odamlar kimlardir ham, "Ey, baraka topkur, mana milliondan asrab qolding, to'lab ketgan joyi bor." Kimlardir rahmat aytib ketgan joyi bor, kimlardir oshna og'ayni bo'lib qolgan joyimiz bor-da. Men o'sha mayli o'sha yerda biz qancha pulga tushdik, undan ko'p pul sotib oldim. Undan ko'p narsa sotib oldim shu xatoimga. Juda ko'p narsa sotib oldim. Kimdir kelib turib, "Men karta chiqarmoqchiman" desa, bizani keys hozir million dollarga arzigulik keys. Realni. Любой kim tayyor, anta 2.5 million dollarga hozir O'zbekistonda bitta produkt razvitsiya qilib beraman deb marketing loyiha tushyapti. Men oldim kelsa, men tekinga yetib beraman shu produktni. Qanaqa razvitsiya qilish. Karta chiqarish masalasi men aytib bera olaman u narsani. Dash ko'rsata olaman, ana anu 3 mingga senga zo'r qilib beradi, ana 2 million dollar sarflaganingdan degan narsani. Xo'p, 1 million topish mumkinmi? Ha. Yo'q deganlar bormi? To'g'rida? Mayli yevroda. Yo'q deganlar darsga ketursa bo'ladi. Realni darsga ketursin yo'q deganlar. Bizda boyiga yetgan 1600-yildan boshlab, mamamki hozir 1 trillion ham chiqib qo'yishi mumkin. Boya biz 2.5 trillion oborot qildi deganda men ko'rdim 3-4 odam seskanib ham qo'ydi. Sizlar raqamlarga qaramanglar. Raqamlar bizani 300 yil tarbiyalashgan. Raqamlarni pasaytirishga mumkin emas, mumkin emas tarbiyalashgan. Olib tashlanglar, u cheksiz narsa. Raqamlar umuman cheksiz narsa. Hali kompyuter bilmaydi 19-dan keyingisi. Hozir 22-dagi ham chiqdi. 22-da 0 ga chiqdi. Undan keyingisi nechiligini bilmaydi. Cheksizlik masalasi bor. Shuning uchun mana bu narsani aytayotganda uni umuman ahamiyat bermanglar. Ya'ni 1 million, 2 million yoki 10 millionni eshitayotganda seskanmayapsizlar, bu yaxshi narsa. Dovdiramayapsizlar, bu yaxshi narsa. Va dovdiramaslik ilmini bilish kerak. Birinchi masala. Ikkinchi masala, 1 million dollar deb topaman deb orzu qilib yurgandan ko'ra 100 dollarga harakat qilgan yaxshiroq. 100 dollar bilan qadamlar tashlagan yaxshiroq. Bu eng muhim masala. Anu Bilmasvoy degan multfilm bor. Men mamna qilsam, mamna qilib bo'laman, mamna qilsam, mamna qilib orzu qilaveradi, lekin hech narsa qilmaydi. Unaqa bola bo'lib qolmanglar. 1 million dollar topish uchun topsa bo'ladi, lekin qadamlarni eng kichigidan boshlash kerak. Yaqinda bitta nima keldi? Belarusdan bitta kompaniya keldi, ikkita produkt etdi. Produkti O'zbekiston uchun zo'r.
va aytibdi, tam bizda da 3000 ta odam bo'ladi, bizda da 10 ta odam bo'ladi, bizda da buncha odam bo'ladi. Farqi yo'q. U investitsiyani ham qila olamiz. Muammo yo'q, lekin eng kichkinasi nima? Eng kichkinasi shu ishni 20 ta odam bilan boshlasa bo'ladimi? Eng arzon pozitsiyasi qaysi? Eng kichkina kapsulasi qaysi? O'shandan boshlash kerak. Produkt chiqaryapman deb olib turib bozorga tam million dollar pul sarflab yoki bor butizni sarflab chiqarib qo'ygandan ko'ra eng kichkina pozitsiyasini olib turib bering. Va o'sha berganingizda odamlar xulosasini aytadi. Boshqasini aytadi. PL ishlab chiqarib turib bozorga tarqatib yuboring, tekinga 10 ta PL tarqatib yuboring. U turmaydi, 100 ming so'm pul ketmaydi 10 ta PL ishlab chiqarish uchun. Ruchnoy ishlab chiqaring, farqi yo'q. Bozorga tarqatib yuboring, hamma 35 ta olasiz. Ya sani PL'ing unaqa emas, konkurentni sredan ham eshitib olasiz. Ya sani PL'ing sotilmaydi. Nimaga sotilmaydi? Nimaga sotilmaydi? Chunki oq ekan, qora PL sotilyapti. Keyingisi qishiq ekan, yoki dumaloq bo'lmasin, uchburchak bo'lsin. Mamnaqa emas, mamnaqa PL sotiladi. Tilla xal emas, kumush xal yurg'izilsin. 10 ta PL chiqarib bozorga shunday tekinga tarqatib yuboring. Siz shunaqa o'tsif olasiz. Mijozlaringizdan boshqasidan yoki xodimlarga berib yuboring, shunaqa zo'r o'tsif olasiz, vaqt zo'r ketadi. Bitta masala bor. Parashok bor. Hech qanaqa brendi yo'q. Lekin u korzinkada ham hech qayerda sotilmaydi. Lekin nomradin. Nomradin parashok chiqarlar ekan. Men bilmas ekanman. Bozorda olayotgan parashoklaringizdan zo'r. Adashmasam hozir qoplab sotilyapti shu parashok. Nomi ham yo'q, hech narsasi yo'q. Vot fakt shunaqa. Bir 5 yil emas, 10 yil bo'lib qoldi. Men hayron qoldim. Borasiz korzinkadan yoki Orizordan parashok olasiz. Arzon qimmat boshqa narsa, yaxshi sifatiga qarab olasiz. U 3 oy parashok tarqatdi. 2 kilo, 2 kilodan ruchnoy parashok tarqatyapti. Men og'aynimnikiga bordim, ruchnoy yuvishar ekan. Men parashokni olganda ko'rib ber, qanaqa chiqyapti deb menga beryapti. Endi men parashok olmayman deb, parashok oladigan holatda desam, yo mana shunaqa tarqatyapti. Hozir adashmasam nomer 1 O'zbekistonga parashok tarqatadi. O'z ishlab chiqarib, o'z tarqatadi. Bu xulosa shundan. Yana bitta masala bor. Bizda Mahamajon aka degan ustoz bor. Men har doim mana bu odamdan juda katta qarzdorman. Shunaqa gap aytganki, yo zar bo'lish kerak, yo zo'r bo'lish kerak. Yo puli bo'lish kerak, yo ilmi bo'lish kerak. Endi hozir kunda puli bo'lish problemli. Hozir faqat ilmli bo'lish kerak. Chunki kuchli mehnatdan orqaga qarab ketyapmiz. Boyiga qismiga keldik. Nimaga fintech kompaniyani bizga gapiryapsiz degan tushuncha. Manba anaqa bor, nima deydi, sayt bor. Shu saytda dunyoning kuchli kompaniyalari ko'rsatiladi. Bu 2019 yoki 2019 yilgi ma'lumot. Vaqtli bo'ldiki, neftinoy kompaniyalar mash spiskada birinchi o'rinda turdi. Vaqti bo'ldiki, IT kompaniyalar mash spiskada birinchi o'rinda turdi. Hozir o'sha IT kompaniyalar fintechga aylanib, hozir kunda kuchli 10 ta yoki 20 talikda birinchi o'rinda fintech kompaniyalar. Mash saytni nomini tashlab yuborsa ochib ko'rsanglar ham bo'ladi. Birinchi 10 20 talikda 80-90% fintech kompaniyalar. Fintech dunyoga 2000 oldiroq kirib kelgan, lekin fintech bo'lib tanilishi bu 2009 da sag'al chiqdi, 2014 da o'zini sohasini e'lon qilgan, e'lon qilingan bu fintech bu soha deb tan olingan narsa. Shuning uchun hozirgi kunda o'sha fintech kompaniyalar birinchi o'rinda va bu yangi soha. Fintech qisqa qilib aytganda moliya texnologiyalari, ya'ni oldin alohida moliya bo'lgan, moliya sohasi bo'lgan, alohida IT sohasi bo'lgan, ya'ni programmistlar alohida, moliya alohida. Shularni moliyaga texnologiya qo'shilgandan keyin fintech degan ibora paydo bo'ldi. Va bu iborada 30 mingtadan oshiq terminologiya bor. Buning ichiga bank klasterlari, kompaniyalar, transaksion kompaniyalar, hozir endi fintech kompaniyalar deyilyapti, fintech kompaniyalar, xalq programmali kompaniyalar ham fintechga qarab yuryapti. Facebook, Google, Google Pay, yana boshqalar. Bular IT kompaniyadan fintech kompaniyaga o'girilayotgan kompaniyalar. O'zi fintech kompaniya bo'lib paydo bo'lganlar bu MPSA, Tencent, Alibaba. Yo, Alibaba keyin o'tdi. Alibaba alohida End Financial degan nima ochgan. Buni tarixini bitta o'qib qo'yinglar. Bu juda muhim narsa. Ya'ni sotuvda End Financial qilgan ishlarni ertaga sizlar sotish har bitta odamda xuddi anu kamon otish, suzish degan narsada sotish ilmi bo'lish kerakda. Produkt yasash ilmi bo'lish kerak. End Financial tarixini o'rganadigan bo'lsanglar, bu sizlarga eng katta foyda bo'ladi sotishda. Ya'ni programmistlarga sotishda eng katta foyda bo'ladi. Tamiman birinchi bo'lib karta chiqqani bu 1950-yilda Deniz karta 67-yilda bankomat o'rnatilgan. Bular anaqa terminallar Xitoyda WeChat pul chiqarilishi hozir katta ma'lumotlar bazasi banklarning holati. 2008-yil krizis. Pulni noto'g'ri sarflanishi bilan, pulni noto'g'ri yo'lga o'tishi bilan, bufirizatsiya paydo bo'lishi bilan, voyaga yetgan tematikalar, kompaniyalar o'zining narxidan baland narx ko'rsatilishi bilan 2008-yilda kriz bo'ldi.
Endi hozirgi yangi avlodlar almashinuv bor, uni sal keyinroq ko'ramiz. Boyga yetgan narsalar ham M-Pesa, PayPal and Finansical. Bular eng hozir nimalar? PayPalni bilmadim-ku, M-Pesa bilan and Finansical bu eng muhim o'rganishli kerak bo'lgan narsa. Buni tarixini bir o'qib qo'yinglar. Alibaba'ning kompaniyasi O'zbekistondan zapros berayotganingizda siz necha pul turasiz, qancha turasiz, qanaqa turasiz analizini qo'yib beradi. Men 2019-yil pandemiyadan 1 yil oldin Qozog'istonga bordim. Alibaba'ning White bir narsa degan kompaniyasi keldi. O'sha yerda o'tirib O'zbekistonga kirmoqchimiz. U ko'rsatayotgan informatsiyalarni ko'rib men hayron qoldim. O'zbekistonda yo'q informatsiyalar. Ularda bor shu informatsiyalar. O'zbekiston haqida shunaqa qilib qo'ygan. Bizani bankimiz analizini shunda ko'rsatib berdi. Men qilmaganman u analizni. Men ko'rmaganman u analizni. Men xohlardim shu analizni ko'rish. Fintech yo'nalishlari, shaxsiy moliya, to'lovlar, berish, pul o'tkazish, bog'liq investitsion platformalar. Hozir fintech investitsion platformalar qo'shilishi bilan bitta shu qo'shilmagan chasti bor. Uje qo'shilib o'tsa 70% ga qo'shilib qoldi. Shu formalar qo'shilsa, odamlar nimaga pul tikish kerak-ku, nimadan pul olishini aniqlab oladi. Uje B2B fintechlar bor, big datalar uje yig'ilib yotibdi. Keyingi etapi iskussiy intellektga chiqishi va crowdfunding, neobanklarning paydo bo'lishi. Neobanklar bular shunaqa banklarki, to'liq raqamlashtirilgan va mijoziniga hamma fintech uslugalarini beradigan, bank uslugalari emas, fintech uslugalarini beradigan. Bu degani boyiga sizni hisob kitoblaringiz, xarajatlaringiz, hamma informatsiyalarni olgan holda daji nima qo'yni olishingizni ham yetib beradigan kompaniya. Men bitta narsani aytaman, bankda ishlagan xodimlar oddiy xodimlardan farqi bor. Ular zerkla degan tushunchani tushunadi va shotlarni informatsiyasini tushunadi. Ya'ni pulga deganda hamma bir tarafdan qaraydi, ikkinchi tarafdan rasxod va prixodni ko'radi. A bankda ishlagan odam shotning xususiyatlarini biladi-da. Va bankda har bitta tashkilotga shot ochiladi va o'zining shotlari bor. Hamma ishlar transaksion shotlarda olib o'tiladi, produkt emasdi. Transaksion shotda olib o'tilgani uchun bankda ishlagan xodimlar ko'proq tushunadi bu masalani. Vertikalizatsiya degan tushuncha bor. Ya'ni har bitta odamni mana bank deganda hozir 10 million dollar pul tikib turib, bank ochsangiz bo'ladi, kamida 50 ta xodim olishingiz kerak, yana bir narsa. Mana shu butun hamma narsa vertikalizatsiya 2030-yilga borib, har bitta odamning cho'nchagida bo'ladi. Har bitta odamni bankda ochilayotgan shotlari xuddi o'zini sistemasida ochiladi. Qo'pol qilib aytganda, sizda daxotlaringiz bor, anundan manundan man proyektdan kelayotgan daxotlaringiz har bittasiga shot ochiladi. Va rasxodlaringiz bor. Go'shga, svetga, suvga, balo, hammasiga shot ochiladi. Bu juda sodda tushuntirayotgandi. Va o'shalarni analizi yurg'iziladi va bu bank neobank funksiyasi bo'ladi. Vertikalizatsiya degani bank bo'lmagan tashkilotlarning ichida bank paydo bo'lishi. Bu birinchisi Alibaba'ning ichida and Finansical paydo bo'lishi, Afrika M-Pesa'ning paydo bo'lishi. Bank bo'lmagan tashkilot bank funksionallari bilan shug'ullanadi. Hamma korxonaning ichida o'zini banki bo'lishga majbur. Fintech shungacha olib boradi. Vertikalizatsiya degani bank bo'lmagan tashkilotlar, odam ham bitta tashkilot, tashkilotlar ham ko'yni chiqaradigan tashkilot, bularning ichida o'sha neobankka fintech instrumentlari bo'lishi kerak. Shunaqa ilmgacha borasizki, bank deganda siz bankni ichidan tushunishni boshlaysiz. Tushuntira oldim, hozir bank deganda sizga shot ochib beryapti, bir narsa qilib beryapti, kredit beryapti, bir narsa beryapti, lekin ichki qismini tushunmaysiz. Bu bank bo'lmagan tashkilotlarni o'zida bank paydo bo'lishi. Ya'ni bank buxgalteriyasi boshqachada, oddiy korxonaning buxgalteriyasi nisbatan. Transaksion buxgalteriyasi bor, ya'ni upravlenskiy buxgalteriyasi bor, fin modellari bor. Shularning hammasi bitta odamda jamlanishi. Mana shu qobiliyatlar bilan. Siz menga kelib turib kredit olaman desangiz, bankga kelib turib kredit olaman desangiz, men sizni analiz qilib chiqaman-ku. Shu analizlar o'zingizda bo'ladi-da. Analiz o'zingizda. Men kelib turib, baraka topgin, meni analiz qildilaring. Nega menga 2000 dollar berdilaring? 5000 emas, siz men sizga aytib beraman. Nimaga sizga unaqa berayotganim? Xarajatlaringizni boshqa narsa hammasini solishtiramanda, men narsalarga, menga qilsa, men sizga ayta olaman. Mamlaqa ishlarga o'tsangiz, xarajatlarni mamlaqa qisqartirib, mamlaqa ko'paytirsangiz, siz mamlaqa yashashingiz mumkin. Oyiga go'shtga 100 ming sinmasdan 200 ming sarflang, lekin sutga kamroq sarflang, bunga ko'proq sarflang degan parametrlar bor. De, o'sha parametrlarni qo'shtir, shu chiqadi. Xo'p, fintech kirib kelgunigacha va texnologiyalar kirib kelgunigacha biz qanaqa qilib biznes reja qilamiz, o'zi plan qilamiz. Korxona produkt chiqarayotganda bozor o'rganadi, ya'ni bugungi kun holatini o'rganadi. Bozorda mana shu kastim qancha sotilayotgan ekan. Qanaqa xususiyatlari bor? Biz kirsak qaysi narx bilan kiramiz?
shu kungacha o'tgan yili qancha sotilgan, bozorni 20% olish uchun biz qancha sotishimiz kerak va qaysi narxda sotishimiz kerak, marketing reklama qo'yiladi. Ya'ni 2021, 2022, 2000 boshqa yillarda ob-havolar qanaqa bo'lgan, qanday bo'lganiga qarab, bu yil yupqaroq kastimmi, qattiqroq kastimmi, qalinroq kastim ketadimi, hammasini analiz qilib turib, bozorga kastim chiqqan. Hamma sog'lasmi shu bilan? İkide biznes fintech'e kirib kelishi, texnologiya kelishi bilan plan tuzish o'zgargan. Bugun kungacha kompaniyalar orqasidagi ma'lumotga qarab turib biznes reja tuzgan. Bozor obyomi, nechta sotilgan, qanaqa produkt, sifat hammasini o'rganib turib sotgan. Shu bugunda, bugun kun uchun yaxshi produkt, bitta plus produkt chiqargan. Rozimi yo'q, rozi emaslar bormi? Yana qanaqa qo'shimchalar bor? Da. Rozsizmi? Endi bu yog'iga ketayotganda biznes plan oldinda bo'ladigan masalalarga qarab turib tuzilyapti. IBM kompaniyasi 50 yil oldinga biznes reja tuzadi va 50 yil oldinga qarab biznes tuzadi, orqaga qarab emas. Nimaga? Chunki texnologiyalar rivojlanishi bizni har yili qanaqadir texnologiya chiqib kelyapti-da. I boyigi protsessorlarni oshishi yoki boshqa narsalarni oshi, yangiliklarni qo'shilishi har bizaga 2x, 3x ketyapti masalada. Mana bu yilda misol uchun televizorni oladigan bo'lsak, televizorda mana bu yilda bir material chiqadi. 2025 yilda televizorni yengil qiladi. 2027 yilda shunaqa iskustvenniy intellekt chiqadiki, odamga nima kino ko'rishini 100%, 99% aniqlab 2040 yılda televizör salafan bo'lib qoladi. Men o'zim ko'rganman shuni. Chunki qanaqadir chiqadiki, nima har xil simlar chiqadiki, 2040 yılda televizör salafan bo'lib qolishi mumkin. 2050 yılda vobshe biz televizör ko'rmaymiz. Chunki ko'zimizga bitta salafanni o'rnatib qo'ysa televizör ko'ramiz. Endi mana shu narsani ko'rayotganimizda bitta masala bor. Oldim bu yoqda nechta sotilgan, bu tovar qancha sotilgan, qancha sotilmagan, qanaqa bo'lgan degan tushuncha 2014 yildan bugungi kun holatiga kecha o'tgan kuni bir ma'lumot o'qidim, 60% chiqarilishi mumkin bo'lgan tovarlar uje yo'q bozorda. Shuning uchun siz kastim chiqarasizmi, nima chiqarishingizdan qat'iy nazar, texnologiyalarga qarab turib biznes plan tuzasiz hozir. Orqadagi ma'lumotga qarab emas. Bu nimani beradi? Boyiga aytgan birinchi strategiyamiz bo'ladi. Bozorda yo'q. Yoki plus qo'shimcha produkt chiqarish kerak. Vivo telefon bor. Vivo degan marka telefon bor. Eshitganmisizlar? Bozorga qanaqa kirib keldi? Texnologik bitib qo'shimchani qo'shib turib kirib keldi. IBMdan shu qo'shimchani olib oldi. ThinkPad degan noutbuk qizimaydi degan. Vivo telefon o'zining V versiyasida shunda o'sha qizimaydi deb chiqardi. Samsungga ham boshqaga ham ugroza soldi. Bitta telefonda qizimaslik. iPhone ham qizidi, Samsung ham qo'shiydi, Lenovo ham hamma telefon qizimaydi. Vivo ning V versiyasi telefoni qizimaydi. O'zbekistonda ham, Belarusiyada ham, Qozog'istonda ham nomer 1. Qozog'istonda Samsungdan boshqa telefon sotish pashtishni mumkin emas holat kelib qoldi. Qozog'istonda Kaspi Samsung bilan juda katta kontrakt tuzgan. Ya'ni katta skitkalar boshqalar. Vivo bitta shu funksiyasi bilan kirib, o'sha kontraktlarni buzib tashladi. Ya'ni keyingi yilga men shunaqa telefonda qizdirmaydigan material ishlab chiqaraman. Qolgan hamma narsasi bironik. Shu qizimaydigani shuniki. Qizimasa odamga telefon juda yaxshi ekan. Yaxshi ekan. Ikkinchisi protsessor tez ishlar ekan, qotmas ekan. Butun dunyo o'ylayotibdi protsessor qotmasligini, bu bitta reshenya bilan hal qilib qo'ydi. Ya'ni Vivo telefoni V versiyasi o'sha VIP versiyasimi deydi. Qotmaydi. Qolgan hamma o'sha VIP versiyasini, uni flagmanski versiyasini mingdan tepa sotadi. A Vivo da o'sha flagmanski versiyasi 400 dollardan oshmaydi. Bitta texnologiyaning hisobiga. Agar Samsung bilan boshqa xoshu texnologiyani o'rganmasa, i Vivo kompaniyasi to'g'ri harakat qilsa shu masala bo'yicha Samsung bilan Apple yo'q degan tushuncha paydo bo'lib qoladi. Hech qaysi telefon kompaniyasi bozorga kirishi bilan bir yilda o'zida bozorni 20% yoki 30% egallay olmagan. Samsung 50% egallash uchun yoki Apple 50% egallash uchun juda qattiq harakat qiladi. Qattiq bir-biri bilan urushadi. Patentlar talashadi, hamma narsa talashadi, lekin bitta Vivo, bitta shu funksionali bilan, mana shu boyiga aytgan qonunga bo'ysunishi bilan ularni yuragiga qulg'ula solib qo'ydi.
o'tgan yili Unitedda ham nomer 1 Vivo bilan kelishilgan va kelishilmagan reklamali aksiya bo'lgan, o'z tegida reklama qilish kerak bo'lmagan, ular olib turib reklama qo'yorgan, o'sha V17 1 yil 2 yil bo'lib qoldi shu V17 chiqqan, hozir V21 chiqqan. Shu versiya telefon O'zbekistonda iyun-iyul oyida eng ko'p sotilgan telefon bo'lgan va yil oxirigacha shuni saqlab qoldi. Samsung emas. Samsung hamma markasi bilan hisoblaganda Vivo telefon nomer 1 telefon bo'ldi va Qozog'istonda ham xuddi shunaqa holat kuzatildi. Bitta texnologik funksiyani qo'shilib, shuni bu yilda taqdim qilishi bilan. Bu narsani Apple qila olamadi, balkim qila olardi, balkim qila olmas. Shuning uchun hozir reja tuzayotgan yillarda texnologiya produktiylarga texnologiyani kirib kelishini ko'rishingiz kerak. Va eng kuchli narsa produktni kelajakda tasavvur qilish. Ya'ni bu texnologiyani kirib kelishidan sizlar xabardor bo'lsangiz, ertaga PL ishlab chiqarasizlar, shartmikin, shartmasmikin savol tug'ilib qoladi. Boyaga aytganimdek, 2014-yildan keyin shu holatga bozorga 50% chiqqan produktlar, 60% adashmasam, produktlar uje yo'q, bozorga chiqmasdan yo'q bo'lib ketgan. Texnologiyaning o'zgarishi bilan. Nima o'zgaryapti o'zi degan narsaga o'tdik. Nimaga bu narsalar kerak bo'lyapti, nimaga o'zgaryapti? 2008-2010-yilgacha yozilgan kitoblarda iqtisod chegaralangan resurslardan unumli foydalanish deb tushuniladi. Men juda sodda, anu men sochmasman yo boshlansam. Unumli foydalanish degan. Endi biznes xuddi shu ekonomikada bir elementi. Hammasida chegaralangan degan tushuncha bo'lgan. Texnologiyani kirib kelishi, ilmni biznesga kirib kelishini hisobiga resurslar sifroviy transformatsiya biznesi deganda resursi chegaralangan degan tushuncha yo'q. Ya'ni boyiga birinchi 1 trillion oborot qilasam, 2 trillion oborot qilasam, uni tushunchasi yo'q. Sizlar yashayotgan ekonomikada chegara degan tushuncha yo'q. Eng katta o'zgarayotgan narsa shu. Bizaga chegaralangan, iqtisod chegaralangan nimaga? Har qanday chegaralangan, imkoniyatlarimiz chegaralangan, hozir chegaralanmagan imkoniyatlar. Resurslar ograniченный emas. Ilmiy resurslar ograniченный emas. Buni yaxshilab tushun. Aqli bilan tushayotgan narsalar ograniченный emas. Bo'lmasa Vivo bitta o'zini V17 markasi bilan bozor 20-30% ni egallab ola olmasdi. Ikkinchisi, avlodlar o'zgaryapti. Mana 1.5 yoshli o'g'lim bemalol YouTube'da Masha Medvedni ko'rib o'tiribdi-da, hozir 3 yoshga kirdi, lekin ketidan poylaganman shu bolani. Qanaqa qilib ko'rarkan deb. Men bilmasdim pultda anu gapirish funksiyasi borligini. U Masha Medvedni ham gapira olmasdi. Masha deganda anu iskustunni intellekt YouTube'da aniqlab Masha Medvedni qo'yib beryapti. Pricom adashmasam o'zbek tilidagisini. Jonslab qanaqa? Avlodlar o'zgaryapti. Har xil pokoleniya, hozir millennialar deydi, Z pokoleniya deydi, boshqa pokoleniya deydi. Avlodlar o'zgaryapti degani bu juda katta narsa. Pulga bo'lgan munosabat, avlodlarning o'zgarishi nima? Bu pulga bo'lgan munosabat, xulq-atvor, sotuvga bo'lgan munosabatlar hammasi o'zgaryapti. Va shu o'zgaryotganlarni texnologik jihatdan aniqlamasa, ya'ni fintech boyiga shu programma ishlatib aniqlamasa, oddiy odam aniqlay olmaydi. Oldin do'konlar o'rganilgan, ya'ni sotuvchilar o'rganilgan, hozir oluvchi, ya'ni klient o'rganiladi. Chunki uni atrofida juda ko'p texnologik protsesslar bor. Endi bu yerdagi bu rasmdan, SAP'dan olingan rasm, ya'ni klient oldiga nima servislarni taqlash bo'yicha qo'yilgan rasm, lekin texnologiya oldin har doim do'konman kontrol qilyapman, menda katta viber bor, katta klient bor degan parametrlar bo'lganda biznesda. Hozir u parametrlar faqat klientni. Mijozni, mijoz bemalol kontrol qiladi, u bemalol informirovan. U ko'p informatsiya oladi. Bitta masala bor, sotsetlarni kirib kelishi bilan mijoz bitta emas. Ular ko'pchilik. Ya'ni siz bitta mijozni rozi qilmasangiz, siz butun bir kollektivni rozi qilmadingiz degan tushuncha bor. Chunki biz kollektivni sifrlashtirishda yashayapmiz. Men qo'shnimni ko'rayman, lekin qo'shnimga like bosaman. Menda yangi mahalla, eski mahalla bor. Eski mahallada choyxonalar qolgan, lekin yangi mahallada men faqat Facebookda gaplashaman yoki Instagramda yoki Twitterda gaplashaman qo'shnilar bilan. Nima ish qilayotganini, qayerga borganlarini o'sha bilan gaplashaman. Agar xudoyi yoki yig'in yoki xartugul oshimiz bor. Realni tam anaqa masalasi, daje menga anaqada bilmayman bu qanchalik og'irlik yo og'irlik emas holat. Menga nima Instagramda bittasi yozyapti. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Falon kuni tam biz nimadir to'y qilyotgandik. Men qo'shingiz bo'laman deydi. Balkim bu uchun yig'lash kerakdir. Lekin sharoit shunaqa. Endi sizlar ishlashingiz mumkin bo'lgan kompaniyalar. 2017-yil Yaponiyaga borganman, ya'ni innovation farm proyektini boshlaganman. Dunyoda 3 xil kompaniya bor.
bittasi nav yaratadi. Bu boyiga yetgan texnologiyamizga mos narsa. Bittasi uruv yaratadi. Bug'doyda buni tushuntirish yaxshi. Uruv yaratadi. Bu kompaniyalarda konkurentsiya yo'q. Bu kompaniyaga O'zbekiston uruv zakaz berish uchun o'chirtga turadi 15 yil 20 yil. Va bu kompaniyaga uruv zakaz berish imkoniyatidan mahrum O'zbekiston. Buni qopla olmaydi. Bu kompaniyalarni shu ilmli odamlar ishlaydi. Bular bitta dona bug'doy yaratadi. Va o'sha bitta dona bug'doyi 15 tonna hosil beradi va o'sha bitta bug'doyni milliard dollarlarga sotadi. Bir dona bug'doy urug'ini shunga sotadi. Ikkinchi kompaniya bor. Bu urug'larni olib turib ko'paytiradigan kompaniya. Ha, bitta masala. Mana bu yerda faqat va faqat iskustvenniy intellekt va programmistlar ilmiy odamlar ishlaydi. Va ularning oyligi mana shu o'tirgan auditoriyaning oyligidan sasayanasidan katta. İkinci, belki milyarderler vardır, uzur. İkinci, bu kampanyadan keyingi urun turadigan kampanya, bundan bir dona bug'doy olib, 15 tonna qilib sotadigan kampanya. Bular ham o'zining territoriyasiga ega, konkurentsiyasi kam va bug'doyining narxi 6 dollardan 1 dollargacha kilosi. Uchinchi kampanya bor. Bu YX deydi, buni anaqasini YX deydi. Mana bu YX1 chiqaradi. Va YX1 buni yetishtirib beradi. BR degan anaqa chiqadi. Bu fermerlar alohida tayyorlangan yerlar, konkurentsiya ko'p, xodimlar narxi past, kuniga 150 ming so'm 9 tonna hosil oladi. O'zbekiston emas, Yaponiya. Bizda 3 tonna, 5 tonna oladi. O'shani ham olsa katta gap, общий статистикада. Narxi 0.2 sent. 20 sent. Ko'rasizlar, ilmiy kompaniyalarni oddiy kompaniyadan farqi va O'zbekistondagi bug'doy kompaniyasining farqi. Men buni Yaponiyada analiz qilib solishtirganman. Sizlar qaysi kompaniyada ishlamoqchisizlar yoki o'zingizlar qaysi kompaniya ochmoqchisizlar? Eplasa buni, eplamasa buni qilish kerak. Texnologiyalarning kirib kelishi bilan mana kompaniyaga borish osonroq bo'ladi. Sizlarda shu imkoniyat bor. Boyiga yetgan narsalar, ingliz tili, mana to'rtta narsa sizlarga muhim degan narsa sizlarga og'irligi, mehnati bor, lekin mana kompaniya yaratish imkoniyat beradi. Tushuntira oldim. Bu kompaniyada qolib ketmanglar. Yoki bu kompaniyani orzu qilmanglar. Mana bu kompaniyani orzu qilinglar. Sizlarning kompaniyangiz, sizlar o'zingizlar yoki ishga boradigan joyingiz yoki ko'radigan kompaniyangiz, mana bu kompaniyalar. Ilmiy salohiyatga ega bo'lgan kompaniyalar. Mana shu kompaniyaga qarab yurishimiz kerak. Men o'zim ham shu kompaniyaga qarab yuraman. Bittasini yaratdim, ikkinchisiga qarab o'tyapman. Va anu ish beruvchi sifatida keldi deganda, mana shunaqa kompaniya, ya'ni Uniletga kak bir borib zayibliyini topshirib bir testdan o'tib qo'yildi degan niyatimiz ham bor. Shu narsa. Mashinaga qarab harakat qilinglar. Mana bu yerda odamlar arzon, konkurentsiya bor deganlar bu yerda yashaydi yoki bu yerda yashaydi. Bu yerda konkurentsiya yo'q. Umuman sizning ilmingizga konkurentsiya yo'q. Umuman birontingizdan ilmiyga konkurentsiya yo'q. Va mana o'zi ham keldi-yu. Kim konkurentsiya bor deb o'ylaydi? Yoki shu kungacha o'ylagan? O'zi umuman hamma sohada. Kim agar konkurentsiya bor deb yashasa, konkurentsiya bor, kim yo'q deb yashasa, konkurentsiya yo'q. Bu ikkita har xil soha, har xil nima. Yo, bugundan boshlab konkurentsiya bor deb yashaysizlar, yo, bugundan boshlab konkurentsiya ham yo'q deb yashaysizlar. Sizlarni miyelarda o'ylamayotgan algoritm 8 milliarddan alohida. Uning uchun sizlarda konkurentsiya yo'q. Buni to'g'ri tushuninglar. Anu yer talashayotgan, boshqa talashayotgan yoki urushayotgan odamlar u konkurentsiya bor deydigan odamlar. Konkurentsiya yo'q. Konkurentsiya yo'q degan odam har doim qimmat, har doim kuchli, har doim qudratli. Chunki o'zini ilmini va o'zini mukammal anaqasini biladi, tushunadi. O'zi yetgan qatga borishini. Fintech konkurentsiya yo'q deb tasavvur qiladi va konkurentsiya yo'q bo'lishiga qarab olib boradi. Boyagi private dedingiz-ku, o'sha private tushunchalarni kirgizib boradi. Har doim fintechda bir qadriyat yuqori. Ya'ni produkt ishlab chiqarayotganda bozordagi yo'q produkt ishlab chiqarish kamida bitta qo'shib fintech atkaz beradi, shu 100 so'mlik tovarni 80 so'mga sotaman, anunga konkurentsiya bo'laman degan yo'q u mexanizm. U mexanizm yo'q. Yo'q, bozorga shunaqa olib chiqamanki, 120 so'm sotaman va mamma odamlarni nimasini qondiraman, talabini qondiraman degan narsa. Ha, bitta masala, biz biznes plan qilayotganda yoki reja qilayotganda boshqalarda bor produktlarimizni finansiy modelda ko'rsatmaymiz. Ya'ni uni prebilini biz ko'rsatmaymiz. Biz finansiy modelni ko'rayotganda boshqalarda yo'q produktlarimizni ko'ramiz.
bor produktlarimizni olib turib uluch ula qilib yuborsin, ularga chiqartirib yuboramiz. Bitta produktni kimdir bizadan ko'ra yaxshiroq qotgan ekan yoki bizani talabimizga mos qotgan bo'lsa, biz sразу uni boshqa kompaniyaga beramiz. Call center bizda call center yo'q, lekin O'zbekiston bo'yicha adashmasam 1-chi yoki 2-chi o'rindamiz call center obsluzhniyasi bo'yicha. Ya'ni biz o'zimiz call center kompaniya ochib qo'ysak ham dohodchivik, lekin uni berib yuborganmiz, biz u ishni qilmaymiz. Ya'ni call center qiladigan odamlar bor, o'shalarga berib yuborganmiz. Yana nima narsa bor? DevOps deydimi? Mana bu serverlarni obsluzhniy qiladigan, boshqa qiladigan, OS'larni qiladigan kompaniya bor, berib yuborganmiz. Bizda bironta sistemli administrator yo'q. Kompaniyamizda umuman sistemli administratorlar yo'q. Sistema administratorlarini qiladigan odamlar o'sha qilib beribdi. Hozir 3-chi etapga kelyapmiz. Balkim PDP bilan buni gaplasharmiz, yana Belaruslar bilan gaplashyapmiz. Agar programmistlarni shunaqa boshqarish imkoniyati bo'lsa, biz ana texnologiya bo'yicha boshqarish imkoniyati bo'lsa, shunaqa kompaniya bo'lsa, o'shani ham berib yuboramiz. Biz o'sha o'tirmaymiz programmistlarni degan tushunchamiz bor. Ya'ni biz biznes planda boshqalar bilan bir xil bo'lgan produktlarimiz foydasini hisobga olmaymiz. Uni tushunmoqlandimi? Men biznes planda qaysidir bitta custom sotib olmanda, shu customni kimdir ham ishlab chiqaradi, olmadim. U demping qilsa, men noldan berib yuborishim mumkin-da. Foydasini shunda admin qilib berib yuborishim mumkin. Konkurentsiya bormi yo'qmi shu yerda? U kelyapti-da, men bilan konkurent qilmoqchi bo'lyapti. Manda mana customdan olinadigan $20 foyda hammada bir xil, $20 foyda. Ham bir xil deyamiz-ku, $20 foyda. U aytyapti, men $10 ham roziman deyapti. Bizda uchotda olmayotganimiz shu, shuni $100 berib yuborishimiz mumkin. A $100 berib yubora olmaydi. Demping tushunchasi bu shu bilan yomon tushuncha, ya'ni bizni boshqalarda bo'lgan produktimizni bo'ldi, o'sha CBS-imizni berib yubor, chunki biz undan foyda olishimiz shart emas-da. Chunki biz yangi produkt berib turib, o'shandan foyda olamiz. Ya'ni konkurentning yo'q joyida foyda olamiz. Vintage bizga nima beradi? Biznes protsesslarni, kompaniyada biznes protsesslarni avtomat, bu kompaniyaga xos bo'lgan narsa, kompaniyalarda protsesslarni avtomat optimallashtiradi. Bank bo'lmagan tashkilotlarni bank funksiyasini oladi. Produktlarni individualizatsiyasi va personalizatsiyasi bilan shug'ullanadi. Boyiga siz aytgan men uchun degan tushunchalarni qaratadi. Mashtab jihatda fintech qo'shmasa mashtabga chiqish qiyin. Va raqobatbardoshlikni oshiradi. Endi men uchinchisida, meni o'zimni anaqam yo'q. Shu o'zi fintech kompaniya menimcha raqobatga umuman muhtoj emas. Bu mana oxirgi sitatam. Agar sizlar ko'p pul topmoqchi, baraka qilmoqchi yoki millioner bo'lmoqchi bo'lsangiz, fintech bilan shug'ullaninglar. Qisqacha shu bitta e'lon bor. Nima? Hozir bizda suhbatdan o'tishyapti. Asosan ko'proq Flutterchilar bilan Pythonchilar. Kelsanglar xursand bo'lamiz. O'zingizlarni tekshirib ko'rsanglar xursand bo'lamiz. Bizga hozir ko'p Flutter bilan Pythonchilar kerak bo'lyapti. Shuni bir qisqacha e'lon. Keyin yana bir ko'rib o'tirib gaplashamiz Odil aka bilan. Shu Unreal'dagi loyihalarni PDP bilan obrotga qilib ko'rish bo'yicha gaplashgan narsamiz, ya'ni mobilka ishlab chiqarayotganligi bizga zadacha bera olamiz. Agar shu zadacha haqiqatda bizda o'tib sotiladigan bo'lsa, pulini ham to'lab bera olamiz. Muammo yo'q narsa. Qisqacha shu. Tushunarli bo'lsa, savollar bo'lsa, ham savollar qismi ham bo'lsa kerak. Savollar bormi? Qanaqa talablar bor Unreal'ga kirish uchun? Xo'p, talablar kitob o'qigan bo'lish kerak. Kitob o'qish talablari bor. İkincisi sport bilan shug'ullangan bo'lish kerak, uchinchisi ingliz tilini bilish kerak, to'rtinchisi Python yoki Flutter bilish kerak. Hozirgi kun, bugungi kundagi anaqa ham bor edi. Endi Java boshqa napravleniya bor, marketing, UBU, sifrizatsiya, project manager degan narsalar bor. Hozirgi qo'yilayotgan, bugungi kunda suhbat o'tkazayotgan narsamizni biz oyiga uje o'rganib qoldik, 300 ta odam bilan suhbat o'tkazishga-da. O'sha yerda shu mashtablar, bittasi hisob-kitobga layoqat. Hisob kitobga bo'lgan layoqati, ya'ni programmistlar, dizayner sohasidan ketadi, ya'ni unga ranglar, boshqa o'zini xususiyati, psixologiyasi bor, bunga ham aniq. Bizdagi dizaynerlar shu qaysi produktni hisob kitoblardan kelib chiqadi, saytni qo'yotganda nega oq qilish kerak, nega qora qilish kerak deganda pul tushunchasi turadi, fintech tushunchasi turadi. Bizani dizaynerlar o'yinga moslashmagan. Oddiy aytganda o'yinga moslashmagan. Shu hisob kitobga anaqaligi borligi, qobiliyati borligi, tranzaksiyalarni tushunish qobiliyati borligi. Endi tranzaksiyalarni hammasini sraz kelgan odam tushunavermaydi. Bu qiyin narsa. Ya'ni tranzaksion shik degan tushuncha bor bizda. Bu tushuncha anaqa, uje 2 yilda paydo bo'ladigan tushuncha. Ya'ni tranzaksiya deganda siz tushunayotgan narsa misol uchun do'konda siz un sotib oldingiz. Un sotib olganingizda korzinkada
bilmiyim ha, 100 bin simli un satı aldınız, 100 bin sim toladınız. Fintech şunu transaksiyelik bolta şuradı. Hop, kersinkeki 100 sim çüş gerekiydi, 100 bin sim çüş gerekiydi. Neç kilo unge çüştü. Fintech her bittesini alakı diyorsadı, yani her bitti kilosunu onunla alakı diyorsadı. Onun vesi kançaydı. Vesi ketotken salafan paket kançaydı. Opçıkotken odamge ketotken energi resursu yok ki pulli resursu kançaydı. Onu tokulip geçse tozalagen uborsiyanın narkı kançaydı. Çünkü aslında bitti un satı aldınız de. O onun pulli kaysi zavodge barıp çüşedi. O zavoddaki halat kanaka. Kaysi logistik kampanya opki berdi. Opki bergen saklangende kança o yokotti kança o aldı. Ve bu boğatken harcetlerini hesap kitabını aladı de. Çünkü bitti transaksiye degende birinci transaksiye bu. Siz karzinkeye 100 milyon otkız verdiniz. Bu bitti transaksiye. Fintech şunu bolup korku yeturadı. Ahirge yani o 1 kilo unni proizvodstvo qilish uchun en kichkina holat qanchaligigacha boradi. Shuning uchun hisob-kitobga matematikaga loyaqati ko'proq bo'lishini ko'rib turib olamiz. Eng katta narsa stress ustoychivlikni ko'ramiz. Ya'ni komandada ishlash bu endi anu takoy prinsipli. Bitta odam ikkinchi odam bilan o'zi o'tirib ishlashi, bundoq kelishib ketishchi bir mo'jiza narsa-da. Shu kelishib keta oladimi, yo'qmi? Ishlaganda 1-1ga qo'ysa 11 bo'ladimi? 2-2ga qo'ysa 24 bo'ladimi? 22 bo'ladimi degan narsalarni solishtiramiz. Ya'ni siz hammasiga javob berganingizda ham nuanslar bor. I bu narsani ana kelib turib, hozir balkim talab qiyin bo'lib ketgandir. Misol uchun biz ham o'ylashimiz mumkin-da, men bu oq bilan men qora o'tirmasin, bir-biriga to'g'ri kelmaydi desa, oq bilan qora birli bo'lib, bir-bir 11 ga ko'paytirib olgan joyi bor. 2 haftalik adashmasam test sinov muddati bor, keyin 2 oylik test sinov muddati bor. 2 haftalik test sinov muddatida sizga zadacha beriladi va komanda beriladi. O'sha komandada ishlab ko'rasiz, ya'ni mentor beriladi, ular bilan ishlab ko'rasiz. Balkim siz anaqa emassizdir, anu specialist первый kategoriya master, balkim siz mentor sifatida kelayotgandirsiz. Uni ham bilib olish kerak-da. Siz mentor sifatida kelib qolsangiz-da, o'zi ilmiz mentorligida, lekin pulni 100 dollar so'rayapsiz anu specialist kategoriyani. O'tiraverin. So'rayapsiz. Uni ko'rish kerak, qobiliyatni bilish kerak. Bitta case Muzaffar Mirzo degan bola. Anu keldi-da shu bola aytyapti. Mana oyligiga rozi bo'ldim. Siz menga mablag' oylik berayotgan ekansiz, ya'ni ko'proq berayotgansiz. Tinchlikmi dedi. Bilmadim, kesi ichidan shu narsa chiqqan. Qattan bilan og'rimaysan, yo'q, yoqmayaptimi desam, yo'q, yoqyapti, prosta so'rab qo'yish kerak dedi, aytdi endi aniq sifatda. Shunaqa narsa. Javob bera oldim? Aha. Savollar. Sizni, ishlayotgan kompaniyangizga kerakli xodim bo'lish uchun, u bildik, ingliz tilini bilish kerak, dasturlash bilish kerak. Yana qanaqa kommunikabilis o'zi shunday ham bor. Yana qanaqa xislatlar bo'lish kerak yoki qanaqa bilim bo'lish kerakki, sizga mana shu bo'ldi, mana shu bola kelsa olaman, ishga olaman deganda. Sizda ish o'rni bo'lishdan qat'i nazar. Qanaqa mutaxassislik kerak sizga? Yo'q, endi unaqa bolalagacha talab qo'ygandan nimada, to'g'risi, noto'g'ri narsaroq, sag'al. Birinchi olinadigan bola bizda keslar bor. Adashmasam, birinchisi tam eng past pog'ona, eng imtihondan o'tmagan imtihon ham ishlasak bo'lar ekan, kelinglar shunga 2 oy anaqa beringlar degan narsa 200 dollar. Eng katta baza bor 800 dollar bo'ldi. Biz 800 dollardan oshiq oylik bermaymiz. Qolgan hammasi bu o'zini produkti, o'zini bonus. Menga desa 10 ming dollar topsin, boshqa topsin. Lekin odamdan ayb topish bizani niyatimiz yo'q-da, buni to'g'ri tushuning. Bu juda yomon narsa. U qanaqa qilib men eta olaman yoki kim eta oladi? Agar men pulni to'lab berardim, kim mana shu odamni olgan, men javob. Agar yutqizib qo'ysang, men pulni to'lab beraman desa, 100% men o'sha odamga ishontirib olardim. Bunaqa ilm yo'q dunyoda anu. Men agar bu odam mana qo'yib ketishini bilganimda, men bu yerda turmayotgan bo'lardim-da, ochiq gap, kelmagan ham bo'lardim. Shuning uchun anu jo'ski anaqalar yo'q. Ingliz tilini bilish kerak. Shu programmirlarni bilish kerak. Ingliz tilini bilishi nima deydi? Anu IELTS'dan 8 ball olish kerak emas-da aja. Uni ko'rib, anu balkim bizni boshqa xususiyatlarini topsa, o'sha xususiyatlar bilan ana qilishimiz mumkin, o'tkazishimiz mumkin. De, o'sha narsa anu odamga mamlakatiga talab qo'yib olib turib, ham o'zi mutaxassis yo. Siz o'zi bilmayman, ish topa olmay yurganlar bor. Anu Kakayin filmi deb degan bor-da. Bu yerda qimmat bo'lgan narsa qattadir achayotibdi deydi. Bette qimmat narsa qattadir sasiyotibdi-da. Balkim Belarusda, balkim Ukrainada dur.
De, xuddi shunaqa kimdir ish topolmay bilmayman qiynalyapti, kimdir ish topolmay qiynalyapti. Shuni obshiy o'rta protsessini topish kerak. Va anaqa bu shunaqa kompaniya ekanki, tam Google aganki, Google da ham unaqa katta trebuniya yo'q. Uni bilasanmi, bu hamma suhbatdan o'tadi. Adashmasam bir 30 tami 40 ta odamdan suhbatdan o'tasiz. Ular aniqlab, qani bu odam mana bu narsaga, mana bu narsaga, mana bu narsaga, mana bu narsaga. Biz sizni programmist chaqiryapti, to'xtab tur, baraka topkur, programmist emasdi, davay mamanga o'ta qolgan, biz seni shunda ko'ryapmiz. Je bo'lmasa yana qaytib kelasan degan xulosa. Odamni ani 2 haftada odamni hamma narsasini chiqarib bo'lmaydi. Buni to'g'ri tushuning. Savollar? Assalomu alaykum, ismim Mushtari. Savolim shunday, tadbirkorlik haqida. Fintechda hozir imkoniyatlari bilan bizni tanishtirib o'tdingiz. Endi bilaman, har birta biznesda o'ziga yarasha weakness taraflari, ojiz taraflari ham bo'ladi. Fintech, ya'ni Fintechda ojiz taraflar nimada va tadbirkor sifatida nima deb o'ylaysiz? Ojiz taraflarni rivojlantirgan yaxshimi, muvaffaqiyatga erishish uchun yoki kuchli taraflarni yanada rivojlantirgan yaxshimi? Xo'p, men savol to'g'ri tushungan bo'lsam, Fintechda ojiz taraflami? Ha. Fintechda hozir Fintechga tushunadigan ilmli insonlarning kamligi Fintech ojiz tarafi. Bu ojiz tarafi, lekin Fintech kompaniyaga kirganda bitta xususiyati bor. Misol uchun mana Azdeka o'tib ketdilar, korxonaga kirib turib, analizlar boshqalar olib turib, kompaniyaning ojiz tarafi yoki marketing ojiz tarafini ko'rsatadilar. Fintech xodim, transaksion o'ringa chiqqan xodim kompaniyani botidan kirib, botdan chiqib ketadi. Hamma nimasini hisoblab beradi. Fintech xodimi bitta shuna xususiyati borki, kompaniyaga kirganda ana bankda ishlaganlar, bankda bir 5 yil 10 yil ishlagan odam, endi bilmayman O'zbekistondagi boshqasi, normalni bankda ishlab shu bir 4 plus bahoga, 3 plus bahoga ishlagan odam любой korxonani analiz qilib oladi. U aytishlik bo'ladimi, depozit o'tirganmi, klient obsluzhniy qilganmi farqi yo'q. Chunki bankda bu yerda alohida buxgalteriya bilan bog'liq, moliyaviy anaqa bilan bog'liqlik joyi bor-da, uni ko'rib turadi. Va bularni to'g'ri analiz qilgan odam, bankda bir 5 yil ishlagan odam O'zbekistondagi любой kompaniyani olib, petich valyutadan nari bersin hisoblab, noto'g'ri to'g'ri joyini hisoblab qo'yadi. Fintech xodim kompaniyani har birta nuqtasida muammo borligini hisoblab bera oladi. Shunisi bilan anaqa, lekin fintech kompaniyalarda hozir eng katta talab bu xodimlarning kamligi, xodimlarning yetishmayotganligi. Chunki qiladigan ish juda katta, nimasi kam. Shu asosan komandalarni, HR-larni yo'qligi, PM-larni kamligi bo'lishi mumkin yana qo'shimcha. Ya'ni asosiy muammosi ko'proq kadrli muammolar. Hozir e'tiborni fintech programmani yanada rivojlantirishga qaratganmizmi yoki kadrlarni olishgami? Yo'q, biz unisidan ham unisidan o'tkazib qo'yamiz, biz ikkalovga ham. Mana kadrlarni olish uchun sizlarga kelib aytib ketaman. O'tgan hafta borib Andijonda nima qildim? Ikkalasi ikkalasi ustida ham ishlayapsizlar. Ha, u majbursiz, boshqa anaqa joyi yo'q. Qaysi prezentatsiyada bor edi, biz nimaga fintech hub ochdik? Kadrlarni yetishtirib chiqarish uchun. Kelayotgan kadrlarni, bu yerdan o'qiganlarni fintech hubga olib kirib, tayyor mutaxassis olib chiqib, bu yerga olish masalasi. Shu asosan. Fintech rivojlantirish uchun kuchimiz, borimiz, hamma narsamiz beryapmiz. Assalomu alaykum, meni ismim Baxtiyorjon Gaziyev. Red Fox Design Studiosida menejer bo'lib ishlayman. Biz ba'zi dasturlardan foydalanamiz transaksiyalar uchun. CRM'ga o'xshab ketadi, Airtable, ClickUp, Notion shunaqa dasturlarni ishlatamiz. Siz qaysi dasturni tavsiya bergan bo'lardingiz imini kirim chiqim takib polni fintechni yuritish uchun? Xo'p, dasturlar hammasi ko'p tiqilayotibdi. Adines ham yaxshi, SAP biznesman ham yaxshi, kirim chiqimlar uchun tam tekillari ham yaxshi. Faqat bitta masala bor. Uni ishlatishdan oldin maqsad qo'yib olish kerak. Ya'ni o'zingiz biznes modeli yoki moliyaviy modelingizni tushunib olishingiz kerak. Adinesni vnedreniya qilishni tavsiya bermayman, anu nima bor-da, kelib turib IT-ga o'tish kerak deganda bitta case bor edi, men bilmadim, aytmanman. Menga o'tgan yili bu efirda ham bor narsa, 3 ta bankki boshlig'i keldi. Men 2017-yilda shu katta forumda banklar IT-ga o'tish kerak ekan, men ishlarni qilish kerak ekan deb gapirgan ekanman. Shu gapni asosida ular tam 10 million, eng kichkinasi 4 million dollar saflaganda pul yo'q. 4 million dollar kirib ketgan, pul yo'q. Aytyapti, bittasi keldi-da, baraka topkur 12 million saflab qo'ydim. Pul qatta deyapti. Nimaga saflading desam, saf o'rnatdim, u qildim, bu qildim, mana qildim, mana qildim. Xo'p, nimaga qiluvding o'zi desa, pul topish uchun. Xo'p, pulni qanaqa topmoqchi eding desa, mashinani o'rnatib deyapti. Yo'q, bular instrumentlar. Lekin qolib turib sotish bor, boshqasi bor, produkt yasash bor. Ketmon, u shunday tushunganki, mana ketmonni olsang, baraka kirib
biznesi yürüp ketadi bo'lganda, ketmonda ham loyiha qorish kerak, boshqa narsa qilish kerak, bilish kerak loyiha qanaqa qorish kerakligini, suvni qanaqa solish bilish kerak. Tushunyapsizmi? Platformalarni korxonaning uruniga qarab qo'yish mumkin. Keyin o'zini tushunchasi bor, ano integratsionnis degan tushuncha bor. Nimada? Bizda API, business API, open API degan tushunchalar bordi. Shu API'ni chiqarib berishlarga bog'liq. Qanchalik bu integrirmini siz biznes proseslaringizga. Endi siz biznes proseslaringiz bo'lmasa, vendoriyani qilmang. Agar biznes proseslaringiz bo'lsa, vendoriyani qiling. Ya'ni siz moliyadan nima olishni xohlayotganingizni aniq bilsangiz, mutaxassis bo'lsa, vendoriyani qiling. Bo'lmasa, ani pul tikib qo'yib, adinasi vendoriyani qildi deb avlizga ham aytuvdilar. Qarasam, 3 tinga qimmat ekan degan gapni noto'g'ri narsa-da bu. Ano bitta narsa bor-da, IT programma vendoriyani qilish degan bu katta bir gap bor, g'irt safsata, g'irt bo'lmag'ur gap. Oldin uni bilib turib, keyin vendoriyani qilish kerak. Shunisi. SAP vendoriyani qilish kerak, hamma vendoriyani qilish kerak. Adinasi vendoriyani qilish kerak, hamma vendoriyani qilish kerak. Biz Oracle vendoriyani qo'yamiz, xos. Lekin bitta tushuncha bor. Men biz Oracle vendoriyani qo'yotganimizda, biz transaksion uje tiqilib qoldik. Ya'ni oddiy programmistlar yozgan platforma emas, promishnli platforma kerak bo'ldi. Boyagi 2.5 trillion transaksiyani biz Fido biznesga, Yapsga yoki NCI'ga tiqayotganimizda osilib qoldi. 7 soatlab o'qiyapti. Shuning uchun biz payment system degan platformasini sotib olmamiz, da qimmat sotib olmamiz. Shu ish bo'lish uchun, demak, fakt bor. Nima bor? Endi faqat shu uchunmi desa yo'q. Oracle butun ichini o'rganib chiqib turib, nima produktlar bor? Keyingi, ya'ni 2x, 3x otish uchun. Chunki men shu sistemamni qo'yayotganimda 1 million dollarga olsam, yiliga 200 million dollar xarajatim bor. Bu xarajatni yopishim kerak. Undan tashqari yana novshistlar qo'shadigan bo'lsam, yana 300 ming xarajatim bor. Oracle qo'yishim bilan menda oldin bir sim xarajat yo'q edi, hozir 200 ming 300 ming dollar xarajat bo'lib qoladi. Bu xarajatni nimaning hisobidan yopaman? Bu ham katta savol. Ya'ni programmaga tiqib qo'ygandan keyin uni shundan produkt qilib sotish imkoniyati bo'lmasa, u programmani qilish shart emas. Oldin bilish kerak, shu yerda qanaqa produkt yasash kerakligini. Adinasi ham yaxshi. Siz buxgalteringiz bilmayman, nasqoqa, kichikroq korxona bo'lsa, Adinasi ham yaxshi. U internetda tekinlari ham bor, boshqalari ham bor, SAP ham yaxshi, biznesman ham yaxshi, Oracle ham yaxshi. Faqat siz nima qilishingizni aniq bilsangiz, o'shani kirgizib, oson kirgizib olasiz. Bo'lmasam qiyin. Assalomu alaykum. Hozir fintech qilib turgan ishda kompaniyada moliyachi qiladi-da. Masalan, moliyachi, daje undan ham ko'p instrumentlar fintech qilyapti. Ya'ni kelajakda moliya kasbini o'rniga fintech egallaydimi? Shundaymi? Chunki men institut moliya egallayapti. Shunaqa. Rahmat. Assalomu alaykum. Fintech misol uchun siz olib kiraman, do's. O'zbek fintechi O'zbekistonda yana boshqa, masalan, sizdan boshqa olib kirayotgan odamlar bormi? Bor, ko'p. Ko'p. Qaysi misol uchun korxonalarmi, uje fintechga o'tgan korxonalar, bo'yi ko'rsatganlaringizdan tashqari? Ha, O'zbekistondami? Misol uchun banklar bor. Hozir yangi bittikda banklar ochilyapti, fintech kompaniya bo'lib, Neo bank bo'lib ochilayotganlar bor. Keyin ClickPaymilar ham bu fintech kompaniya. No, birinchi o'rin, ikkinchi o'rinni bor-da, masalan, uchun ClickPaymilar ham bular fintech kompaniya deb o'zini nima qiladi, bildiradi. Keyin korxonalar o'zida mana, masalan, uchun biz hozir Edonni oldik. Aniqaning ichida Edon yo'q edi. Edonni fintech kompaniya qilamiz. Ya'ni Edon platformasi bor edi. Shu platformani olib, endi fintech kompaniya qilamiz. IT kompaniya emas, ano EdTech va fintech kompaniya qilamiz. Bu ano haqiqiy texnologik kompaniya bo'lib ishtirok etyapti. Buni ko'p bunaqa ish qilmoqchi bo'layotganlar. Kimlardir o'xshata olyapti, kimlardir o'xshata olmayapti. Lekin eplayapti. Kam bo'layotgani yo'q. Lekin bor. Bizda bir haftada kamida bitta-ikkita kompaniyalar keladi, misol uchun Farg'onadan anaqa obuv ishlab chiqaradigan kompaniya. Ular kelib qo'l so'rayapti, nima qilishimiz kerak, qanday qilishimiz kerak. Biz yordam beramiz ularga ham. Qanaqa ishlab, qanaqa nima qilish kerakligini. I fintech kompaniya bo'laman deganlar Markaziy bank to'lov tizimlari ne registratsiyasi adashmasam 2021'da en maksimal bo'ldi. TestPay bor, MilliyPay chiqdi hozir. Endi PayPay deb nomlanyapti, bir qismini qilyapti, ya'ni pullik qismini qilib, keyin darcha yana o'tib keturadi o'sish paytida. O'zbekiston o'zida adashmasam hozir bir 50 tagiga borib qoldi. 50 tagiga borib qoldi. Ular ko'p, kichkina emas. Bor, yo'q emas. Ana otlari boshqasi bilayotganlarimiz shu. Rossiyadan mana Tinkoff kelyapti. Tinkoff platformasini bizda ochyapti. Ya'ni Unet platformasiga registratsiya qilyapti. Unet platformasida UPay bor, Tinkoff bor, MTS bank bor, Transkapital bank bor, Active bank bor Turkiyadan, Hampas bor Koreyadan. Ko'pchilik harakat qilyapti. Rostdan ham ko'ryapmiz, hozir ko'chada
sal puli bor odam uni aylantirib o'zi moliyaviy ham biznes instrument ham moliyaviy instrument bo'lib qoladi, moliyaviy tashkilot bo'lib qoladi. Shu narsa rivojlanib ertaga har bir biznes o'zini bankini ochishga majbur bo'lib qolmaydimi? Tushuntira olgan bo'lsam, o'zini moliyaviy balansini muzlatmaslik uchun qanaqadir o'rtaga bankni qo'ymaslik uchun o'zini moliyaviy balansini o'zi oborot qilsa. Xuddi shu. Xuddi shu. Antfin shuni orqasidan paydo bo'lgan-ku. Esimga kelgani ikkita. Bu eng best case-lardan bittasi. O'zbekistonda hozir esimdan chiqib ketdi. Bizda bir 30dan oshib shunaqa tashkilot bor biz uje qilgan. Ya'ni o'zini ichida bank strukturasi. Bizda Ucoin degan tizima bor. Bu uje bor. Bu uje bor. İçide xuddi bank o'xshab shotlar ocha olasiz, terminallari bor, rasxodlari bor, uchotlari bor. Korxona uchun bu. Korxona uchun. Anaqa ham Edon ham shunga o'tirdi. Kelgan etdi, bo'ldi dedi. Mamatda nima bo'ldi? Edonda shunaqa ish bo'ldiki, biz aytdik, fintech olib kirish kerak. Buni Husanaki ko'p aytganlar. Olib kirish kerak dedi. Nima bo'ladi deyshti. Biz mana shu instrumentni berdik. Bitta instrumentni berdik. Mana bu instrument nima qiladi? Ya'ni sizning platformangizda mijozlaringizga shu tosh imkoniyatini beradi, partnyorlaringizga shu tosh imkoniyatini beradi, bir-birini o'rtasida munosabat o'tkazish imkoniyatini beradi va pullarni rasshiplenasi, naloglar boshqa-boshqa narsani berish kerak. Bankni anaqa funksionalimi? Shuni olib turib berdik. Ya'ni programmistlarga integratsiya qilinglar deb berdik. Bular hammasi biznes API'da qilingan, open API emas, biznes API. Nima degani biznes API? Biznes API'da botda ya'ni siz bank funksiyasini olayotganingizda hamma kimni qanaqa nimasi bo'lsa, o'zini haqqi bo'lsa, o'sha haqqlar bo'lish kerak-da. Bitta transaksiya o'tayotganda siz 3 sim olish kerak, men 4 sim olish kerak, edi 15 sim olish kerak, o'qituvchi 80 sim olish kerak bo'lsa, biznes API'da kelishilgan bo'ladi bu narsa. Open API, открытый API. Ну, biznes open API desak ham bo'ladi. Lekin biznes API degan shuncha shunaqa. Joyida transaksiya o'tayotganda hamma haqlarni raspredeniya qilib ketadi. Va bu imkoniyat Ucoin'da bor. Shuni oldikda berdik. Programmistlarga beruvdik. Nima bu dedi? Bizani hisobda 2 haftada buni idrini qilish kerak. Ya'ni korxona o'zini ichida bank yaratish uchun 2 hafta vaqt ketish kerak. Mutlaqo tekin. Transaksiyadan pul olamiz. To'g'rimi? Qanchalik oson bo'lib qopti? 10 million dollar tikish shart emas. Oson bo'lib qolgan. Muammo bo'ldiki, programmistlar Mamatdagi transaksion tizimni tushunmadi. Bu normal, bu gunoh emas, yaxshi narsa. Problema tushunmadi, keyin biz kirdikda bo'ldi. Mamat tizimini biz Edonda o'zimiz ko'rsatib berish kerak, uni integratsiyasiga o'tirdik. Boylarni tushuntirishi bir 6 oy vaqt ketdi-da, buni o'rgatish uchun ham, boshqa qilish uchun. Keyin biz aytdik, API'larni o'zgartiringlar, odamga tushunarliroq qilib chiqaringlar. Hozir boshqa-boshqaligi uje Edondan keyin sotilishi boshlayapti. Ko'p-ko'p anaq ketyapti. Juda ko'p uje tashkilotlar Mamatda. Ha, suv tizimi polnisi shunda o'tiradi hozir. Mana susuvni kelsa ham zo'r kelsa bir biz susuvga men borib turib bizani bankga o'tinglar deganimda menga telefon ochishganda keyin kelib turib qo'yib bergin deb bir oyda qo'yib berasan degan shu ish. Bir oyda qo'yib berasan degan. Buni integratsiyasini o'zgancha vaqt ketadi. Hosilarni uyingizga kelyaptimi, qattan pul o'tkazasizlar farqi yo'q. Shu tizimdan o'tadi. Hamma shu Ucoin tizimidan o'tadi. Butun susuvni hammasi. Kadastr tizimi shunda o'tiradi. Butun kadastr tizimi. MVD ni anu mayli endi quloqlari boshqa boshqa tizimasi, chiqish tizimasi mashinada o'tiradi. Butun pulni rasshiplenasi hamma shu yerda bo'ladi. Deyman, misol uchun anaqasi. Edonda shuna qaror qabul qildikki, davaytsa ham olib turib, Edonni ETC'ga aylantirish va fintech qo'shtirib texnologik kompaniya qilishga biz kirishilik deb shu kelishuv bo'ldi. Bizda freelance.com degan platformamiz ham bor-da. O'sha freelancerlarga ish beradigan mijozlarga dizayn qilib beradigan. O'shunda saytida user uchun hisob ochsa bo'ladi deyapsiz-da. Hozir Ucoin orqali mijoz misol o'zini kashilugiga pul tashab, bemalol dizaynerga to'lov o'tkaza oladi. Shu to'lov o'tkazayotganda biznes IP orqali freelancerni o'zining xizmatini olib qolish, mana shu joylarni hammasi bor qilsa bo'ladi. Bor, umuman problem. Ucoinni o'rnatish, umuman olganda kiritish uchun kimga murojaat qilamiz, qayerdan topamiz, nima qilamiz? Mana Botirdan kontaktlarni olib oling. Husanboy degan, Husanboy kontaktini beringlar. O'sha TZ shuni ovoz berasiz, ular API chiqarib beradi. Ochiq API bemalol ishlatib turasiz.
yapayım. Rahmat. MVP projekte koydukendik di. Uşaların kanak kıp ana investorla çakır suyu boladı da sonra mahçıydı di. O yüzden bir yarım iki oyladı, üç tane yol bulup koladı. O yüzden şifreştir olan kit oldu di. Sonra... O yüzden bize de kit oldukken projekteden bittiyse çayxona projektini kımakçıydık. Ne projekt? Çayxona projektini. Aha. O'zbek hozirda Toshkent hududida planlashtiryapmiz. Toshkent hududida har bitta choyxonaga borgan odam oldindan zakaz qilib qo'yish imkoniyati bo'ladi xonani, joyini tanlab. Keyin buni choyxonachi ko'radi va o'sha joy zayent bo'ladi. Ya'ni choyxonachiga borib telefon qilib turib, choyxonachida telefon ushlab o'tirish shart emas. I plus yuzlar xolayan paytida choyxonachining telefoni olmay qoldi, joy zayentmi yo'q qidirib o'tirmaydi. Onlayn tarzda bo'lgan planlashtirish qilmoqchi edik-da. Hop. Bir qancha etmagan funksiyalarimizdan bor, detalni etmadim, o'shanga xo'p, bu uchun sizga nimaga investor kerak? Endi har bitta ishni kattaroq, keng ko'lamli qilish uchun investor kerak bo'ladi, misol uchun marketing. Kichkina ko'lamini qildingizmi? Ha? Mana bunaqa narsa bor-da, uzr, gapingiz bo'ldim. MVP degan narsangiz? MVP. Men qanday tushunaman bu narsani? Ya'ni siz produktni bozorga olib chiqdingiz, sotyapsiz, yuryapti. Uni sen keyinroq ko'ramiz. Xo'p, bozorga olib chiqdingiz, yuryapti. Endi shu produktni yurib ketishi uchun o'sha bozorda yuryapsiz. Oyiga tam 100 so'm topyapsiz. Tochka bezubitishlisi degan narsa bor. U ham MVP ning ichidami yoki tashqaridami? Botir. Tochka bezubitishlisi bor. Ya'ni siz 4 ta odam ishlayapti, korxona 4 ta odam ishlayapti. Boyiga o ochilgan. Sizni daxotlaringiz, rasxodlaringizni qoplayapti. Qoplayapti. Etilik 100 dollar oboratni qoplayapti. Endi 100 dollar oboratni qoplayapti. 100 so'm topsangiz 100 so'm rasxodga o'tiryapsiz. Ya'ni 100 so'm topsangiz 100 so'mga o'tiryapti. Endi 1000 so'm bo'lsa, mana bu rasxod qanchaga oshadi? Shu masala bor. Ya'ni 1000 so'm bo'lsa, 1000 so'm bo'lsa rasxod qanchaga oshadi? Qanchaga oshadi? Agar shu 1000 so'm bo'lsa, rasxod 200 so'mga, 300 so'mga oshadigan bo'lsa, lekin rasxod 200 so'm, 300 so'm qilsak, 1000 dollar topadigan bo'ladigan bo'lsak, shu yerda savol turadi. Ikkita savol turadi. Birinchi savol, boyiga 200 dollar oyiga yoki 300 dollar oyiga endi kishilik summalarda gaplashaveraylik. Avat 200 dollar, 300 dollar bizda bormi, yo'qmi? Bormi, yo'qmi? O'zimiz topa olamizmi, yo'qmi? Yoki korxona qanaqadir etapga chiqqanda har doim 100 dollar savdo qilmaydi-ku? Agar qanaqadir bizni o'zimizni ilmimizni sarflasak, boyiga 100-200 dollar o'zimizda paydo bo'lib qoladimi, yo'qmi? Bu vaqt masalasi ham bor bo'ldi. Shular bo'lgandan keyin ikkita yo'l bor. Birinchi yo'li o'zimizda nima resurslar bor, foydalansak 1000 dollarga chiqa olamizmi, yo'qmi? Bu birinchi masala. Ikkinchi masala, foydalana olmasak investorga murojaat qilish kerak. Shetda yana bitta katta narsa bor, vaqt tushunchasi. Bozorga chiqayotganda tezlik tushunchasi bor-da, 100 kilometrda yurib chiqish kerakmi, 200 kilometrda yurib chiqish kerakmi degan tushuncha bor. Agar siz o'zingizni ilmingiz bilan o'sha sarflagan vaqtingizda boyiga rinikni egallab oladigan bo'lsangiz, investor kerak emas. Investor kerak emas. Yo'q, bizga buni pul resurslari ko'p bitta kerak bo'yapti. Ilmimiz boshqa narsamiz sarflaganda ham pul resursi muhim ekan hozir desa, unda investor kerak. Tushunasizmi? Investor ham ikki xil masala, oddiy investorlar turi ko'p. Kimdir investordan pul xohlaydi, kimdir smart xohlaydi, aql xohlaydi. Tushunasizmi? Mana shu pulni o'zini xohlagan investor olmash kerak, smart investor olish kerak. Ya'ni u sizni haqiqatda bozoriga shunga olib chiqib beradigan investor olish kerak bo'ladi. Endi boyiga aytayotgan narsangiz, bu proyektingizni qilib olib turib 4 ta 5 ta 6 ta odam ishlatib bozorda to'shga bezubisi chiqqandan keyin investor sizni ko'radi. Ungacha ko'rmaydi. Ungacha sizni balansingiz yo'q, ungacha sizni oboratingiz yo'q, ungacha siz hamma aytayotgan gaplaringiz tasdiqlanmagan gaplar. Og'ir bo'ldi-da? Ya, tushundim, rezultat bo'lish kerak deysiz-da. Ha, rezultat emas, tarix bo'lish kerak. Tarixiy rezultat bo'lish kerak bo'lganda ham. Siz hozir choyxonani yasayapsiz dedingiz, qaysidir investorga u kulgili. Tushunmagani uchun qaysidir unga problema, a u siz uni razrabotka qildingiz-da, siz bilasiz uni qatta qanchalik nima borligini. Ras bilarkansizmi? 100 dollar topib, o'sha oboratini qilib, MVP sizga chiqdi degani, bu o'sha tochka bezubitishga chiqdi deb tushunaman men bu narsani.
Toshkent Bezos bizga chiqqaningizda ham investor so'raydi. Xo'p, Toshkent Bezos bizga chiqibsan. Ya'ni nahotlaring, rasxodlaring bir-biriga mutanosib bo'pti hozir. Dedi-da, shu istoriyani bergin menga dedi. U olib mana bu narsalarni ko'radi. 5-6 parametr bor, siz balansingizni ko'radigan parametr. O'shani ko'radi-da, bo'ldi, siz bilan keyin gaplashadi. U yog'i o'sha anaqa. Komanda boshqa narsa. Ko'pchilik boradi-da, qo'lida MVP'si yo'q. MVP deganda shu Toshkent Bezos korxona yo'q. Boradi-da, mana g'oyam bor dedi. U g'oya. U hammada bor. Choyxona qilish g'oyasi hammada bor. Ichxonadan milliarder bo'lish hammada bor. Lekin MVP qilib siz Toshkent Bezos'ga siz chiqdingiz. Shunda eshitadi. Men misol uchun eshitadigan narsa shunaqa, hamma kelib turib, "Mana unim bor, bunim bor, bunim borsa, korxona ochganmisan? Qancha oborot qilyapsan hozir? Nimaga senga men kerakman?" shu savol. Agar shu savolni bermasam, u korxona ochmagan bo'lsa, uni oldiga o'tirib olib, men ham ishlashim kerak bo'ladi-da. Tushundim. Shu Toshkent Bezos'ga chiqqaningizdan keyin investor qidiring. O'sha yerda ma'lum bo'ladi, sizga investor kerakmi, uni kerak emas bo'ladi. Yana bitta katta narsa bor, bu efirda bo'lgan narsa, bozorda hozirgi holatda korxona qanchalik katta pul bilan kirib kelsa, shunchalik bankrotga tez uchraydi. Bu fintexi fikri, oxirgi 3 yildagi fikri. Bozorga qanchalik katta pul bilan kirib kelsa, shunchalik tez uxlaysiz. Men bekor ketmadim, beraman sizlarga, shu eng kichkina, eng minimal olib kelgan dedim. Eng kichkina, eng minimal pul bilan ketadi. Mashtab yurit qilish ish emas. U kengi, u marketolog bilan boshqani ilmi. Lekin eng kichkina produkt bilan olib kelsa ketadi. Siz shunaqa hozir MVP'ni qo'yotgan shunaqa qilingki, eng kam xarajat, eng kam resurs bilan, bozorga kirib oling. 10 ta odam ustunovka qilsa, mana 10 ta odam ustunovka qilsa, mana balansim mamnaq ekan. 20 ta odam ustunovka mamnaq ekan. Boyiga anu rasxod boshda sizning rasxodlar katta bo'ladi-yu. Rasxod 100 dollar de, qo'pol qilib aytganda, daxod 0. To'g'rimi? Siz harakat qildingiz, minimal harakatlar bilan qildingiz, rasxod 100 dollar, daxod 100 dollar. Endi daxod 100 dollar bo'lsa, rasxod daxod 200 dollar bo'lsa, rasxod 100 dollar qolyaptimi? Rasxodni ko'chish qanchalik? Investor birinchi bo'lib ko'rayotgan narsa mana shu. Siz Toshkent Bezos'ga chiqqaningizdan keyin birinchi qadamingizni ko'rish boshlaydi. Va o'sha qadamga nisbatan anaqa beradi. Xo'p deydi, bu agar hozir aytyapti, tam 10 ming ta odam, 1000 ta odam prilikat qilganda platformasiga Toshkent Bezos'ga chiqibdi. Endi 2000 ta odam ulasa, rasxodi qancha bo'ladi? Shuni ko'radi. Deyin, pribilini hisoblab oladi. Ha, akselerator haqida ham qisqacha aytib bersangiz, qanaqa qilib unga azob bo'lsa bo'ladi? Xo'p, Fintech Hub'da nima bor? Hozir Edonni oldik, yana bitta ikkita proyektni olamiz, startupga. Bu o'zimizana proyektlar. Keyin slushinglar bor, ana eshituvlar bor. Bolalar keladi, mana qanaqa proyektlarimiz bor, bir narsalarni aytadi. Xo'p, shunga bo'lgan ilmlari, boshqa narsalarini u yerda hozir shu ikkinchi etapida kurs paydo bo'ladi. Hozir o'qitish kurslari bor. Ikkinchi etapida nimalar bor? Ya'ni o'sha qilingan g'oyani kompaniyaga aylantirish, ya'ni startupga aylantirish. Qanaqa qilib O'zbekiston nimasida aylantirsa bo'ladi? Ham bo'ladimi, ham bo'lmaydimi degan savol. Bizani o'zimizdan nimalarimiz, takliflarimiz. Endi biz ko'proq fintech produktlarga, fintech kompaniyalarga pul tikanimiz uchun, misol uchun TestPay, MilliPay yoki boshqalarga pul tikanimiz uchun ularnikini yurg'izishni bilamiz. Ano men o'tirib, hozir men bu yerda tam meditsinskiy kompaniya ochayotgandim desa, sraz atkas. Keyin kecha kirasa, ano o'qish bo'yicha keldi, o'yinni dizaynerlarga ko'p pul to'lashayotgan ekan, meni qadriyatlarimga to'g'ri kelmadi, sraz atkas. Biz shu eng yomon narsa, men katta-katta yiqilib xatolarimni oqlamaganim sababi bu boshqa sohalardan. Boshqa sohalarda yiqilib xato qilganimni oqlamaganman. Fintechda yiqilganim, xato qilganimni xohlagan xatomni xohlagan paytim katta summaga sota olaman. De, fintechdagi startaplarni biz Fintech Hub'da chiqaramiz. Odamlar kelsa, kimda qanaqa bilmayman, fintech startap bo'lsa, Alibaba'da mana bu narsa bor ekan, shuni O'zbekistonda qilaylik. Mashina biz o'tirib programmasini yozamiz, unsin-musin qilamiz. Bisabidilloh. Kelsin. Fintech Hub'da o'tirsin, ko'ramiz. Bo'ldi, okey, kelishamiz. Qancha vaqtda chiqadi bozor, qanaqa chiqadi, qanday chiqadi, hammasi joyida gaplashiladi. Nimalarni o'qish kerak, qanaqa yordam kerak, hammasini beramiz. Kadr, buxgalteriya, finmodel, API'lar hammasi. Nafaqat O'zbekiston bilan, juda ko'p API'larimiz bor. Integratsiyalar, boshqalar, qonun jihatdan yuristlar bor, ishlab turib shuni hal qilib beradi. Komanda bo'lib kelib, shuni qilib, mana chiqinglar desa, bo'ldi, okey. Yashashimizga, turishimizga minimalimiz qancha? Qancha minimalda yashaymiz, qachondan biz prodajaga chiqamiz, ya'ni bozorga chiqib sotishni boshlaymiz. O'sha qanaqadir MVP ga chiqib olgan fintech proyekt bo'lsa, sizlarga kelib murojaat qilishi mumkin. Sizlar uni ham nima deydi, ilmiy tomondan, o'sha biznes ilmi tomondan ham, ham moliyaviy tomondan qo'llab-quvvatlab kengaytirish. Bittasi TestPay.
bir sim pul tikanimiz yo'q. Faqat qo'llab-quvvatlab bordik. Bu NFP ga chiqqan kompaniya. NFP ga chiqqan Samarqandli bolalar. Shu kompaniyaga adashmasam 10 ming dollar pul tikilgan shekilli o'zligi. 10 ming dollar pul tikilgan o'zligi olib shu pul tikishgan, u ham depozit qo'yish bo'yicha. Qolgan hamma narsasini o'tirib atrobotga qo'yardik. 3 oyda bu anaqa 3 oyda o'zining effektini ko'rsatdi. Hozir normalni уже ular yaqinda telefon qilib bank ochamiz degan fikrlardan ham qaytayotgani yo'q. Bu best case-lar. Mana 100 tadan bitta chiqqan edi. Mana nimani usti ha o'xshadi. Udalsa. Udalsa masalasi ham ko'p. Mana kelib turib uni aytgan, buni aytgan o'xshamagan narsalar bo'ladi. Lekin o'xshamaganlar ham hech narsa emas. O'xshab ketadi keyinchalik. Bu anode ekib qo'yilgan narsa suv sepsiz uni chiqib ketadi. Faqat o'shani ekib unadigan vaqti bor. Shu vaqtida. Lekin ideya, fikr, g'oya MVP ga egamiz. Mana mashina qilyapmiz-ku, lekin o'xshamayapti. Mana qilyapmiz bo'lmayapti o'sha. Boyiga toshga bezupisga chiqqan korxona bo'lsa, biz unga anaqa bera olamiz. Kimga qatga murojaat qilsa bo'ladi? Menga, mana Botirga, bes problem. Agar PDP da bo'ladigan bo'lsa, biz Odilaka bilan gaplashganmiz bu narsani. Gaplashmoqchi bo'ladi, muammo narsa emas. Bitta narsani to'rishinglik, programmistlarga anaqa nima deydi, ano pulli investor kam kerak. Smart investor kerak. Bu eng muhimi. 80% smart bo'lgan, mayli qattadir pul kerak bo'lar, bu nima narsa? Xo'p, mening savolim fintexga eng muhim joyi ma'lumot yig'ishi, ma'lumot orqali unga kerakli narsani chiqarib berish. U ma'lumot yig'ishi nimaga tayanadi, misol uchun? U haqida ma'lumot yig'ish kerak. Daxotlar bilan asotlarga. Daxotlar bilan resurslarni to'g'ri taqsimlanishiga. Daxotlar bilan rasutlarni bilish uchun uni bankdagi shotni, kartalarni bilish kerak, u bizda qay darajada to'g'ri? Yo'q. Biz boyiga joy qaytib keldik-da, siz mani informatsiyalarimni olasan deyotgan ma'noda aytyapsizmi? Menda boshqa savol bor. Siz o'zingiz informatsiyalaringizni bekita olasizmi? Mashin spor bo'lganda. O'sha boyiga nima privacy savoliga ham javob, siz o'zingiz dobrovolni berasiz deymi ma'lumotingizni? Bermasangiz qanaqadir bir dunyoni qulayliklaridan foydalanishdan mahrum bo'lasiz. Google, YouTube, PayMe, Click istalgan application kirganingizda user manual beradi sizga. Galochkasini o'qimasdan galochkasini qo'yib accept qilib yuborasiz. Misol uchun, ana bo'ldi, siz ma'lumotingizni berdingiz. Mana mana shu privacy bilan xayrlashdingiz siz. Shuni hisobiga ular sizni ma'lumotingizni obrabotka qilib, sun'iy intellektni ishlatadimi, qo'lda ishlatadimi, sizga qulay bir reklama, qulay mahsulotni taklif qila oladi. Mana mana shu o'sha siz bergan savol parchalanyapti-da. Agar siz yo'q, o'sha galochkani qo'ymayman desiz, albatta applicationdan ilovadan foydalana olmaysiz. Qanaqadir qulaylikdan voz kechasiz. Qo'pol qilib aytganda, gazga, svetga, mobilni operatoringizga qo'lingizni pul olib to'lashga majbur bo'lasiz. 2005-yilga qaytib. Shu bilan rozi bo'lsangiz, bemalol ma'lumotlaringiz o'zingizda qoladi. Lekin siz 22-yilda yashamoqchi bo'lsangiz, ma'lumotingiz bilan bo'lishga majbursiz. Chunki siz o'zingiz uchun payme yaratib ola olmaysiz. Biznesmenlar payme'ni yaratadi yoki mana Unirate'ni yaratadi va siz undan foydalanish uchun ma'lumot bilan bo'lishasiz, ular siz bilan servis bilan bo'lishadi. Shunaqa qilib partnyorstvada ishlanadi. Yo'q, mana bunaqa narsada yana juda zo'r hozir keltirib berdilar. Siz sotsiyetlarda bormisiz? Bemalol men sizni ko'rib, otingizni topsam bo'ladimi? Men shundan ko'p foydalanaman-da. Misol uchun menga ko'p yozishadi hech kimga. Yaxshisi yomoni har xil fikr yozadi. Yomonni bloklab qo'yish imkoniyatim bor. O'zimda, birovda emas, o'zimda. Bo'ldi, har xil predlojeniyalar bo'lishi mumkin. Shartta olaman, bir narsa tam kimdir ko'proq anaqa yozsa, eng yaqin og'anim bo'lsa ham shunda bloklab qo'yaman. Farqi yo'q. Nima deydi ano? Podelitsiya qiladi-yu, bilgan bilmagan narsa. Menga yoqadigan, yoqmaydigan narsa bor. Ikki marta yoqmaydigan narsani podelitsiya qilsam, сразу chetib bola hazlashot shekli bloklab qo'yaman. Lekin mana kecha biz Andijonda 19-da bir oy bo'pti. 14 yosh bolalar yig'iluvdi, o'sha yerda o'tdi. Kim 100 dollar topib menga sapsheni jo'natib yuboradi dedim. Kim 100 dollar topib menga sapsheni jo'natib yuboradi. Menga sapsheni keldi 19-da. Men do'tdi. Mamnaqa qilib 100 dollar topdim. Sizga shuni aytib qo'yaman do'tdi. Men bilmayman hozir biz nima va'da berganmiz bu bolaga. Yo'q, prosta aytganmidik, nimadir va'da bergan bo'lsa, uni beramiz. U 100% beramiz. Lekin u bolani qanaqa pul topganini ko'rib, men 19 yoshli bolaga ayta olmayman-da, baraka topgansan, mamnaq pul topgan deb. Tekin menga informatsiya kelyapti-da bu. Ana odam chiqib, shu narsasini qo'yapti. Bu birinchisi, ikkinchisi, Facebookda anaqasi, Facebook, Instagramda rasmini qo'ymagan, boshqasini qo'ymasdan turgan odam bo'lsa,
Ben durucuyasın şunu açırıp koyamam. Bu mahkı atken narsa. Öyleyim ki tam kopçili bu iş kıladı. Bize bitti masımızda ki, tam anaka masımızda. Kopçili şu iş kıladı. Facebook'ta bugün ortalarız, başkalarızda anakasının informasyasını alış. Bu bitti. Facebook'ta koyuyorken her bir numaralarızda, resmizde, başkalarızda optırıp bana psikologla var ki sizi nasıl skaner çıkılıp bu bala mamnaka bala, unaka bala, bunaka bala analiz kılalıydı. Facebook ucu bu analizi otken. Resmizde koysam, top hazır. Şunu da telefonda resmizde koysam sizi Facebook'ta anakası çıkar verir. Bugün bütün internette katta resmizde varlığını çıkar verir. Demek informasyon avat. Bu bekumas o informasyon. Ozi tegide informasyon tegide bekumas. Nasıl ham deyildi? Endi bankski danilar da bekuroq holatda, qanaqadir holatdadir. Lekin har bitta bankka borganda uchinchi tarafga dogurda bor turibdi-da. Bilet olayotganingizda daje har bir aviakompaniyada uchinchi shaxslarga ma'lumotingizni beraman, siz qo'l qo'ygansiz. Ma'lumotimni beringman, siz bilet sotmaydi. Chunki aeroportda alazda ham aytgandek, pasportingiz yo'qotib qo'ysa, siz topa olmay qoladi-da agar siz ma'lumotimni beringman desiz. Telefonimni beringman desiz, sujba bu anaqa bo'lmaydi deb, pasporti yo'q ekan, siz o'zi yetib keladi deydi. Bitta masala, aeroportda ma'lumotingizni bermasangiz, nomboda pasportingizni yo'qotib qo'ysangiz, reysdan qolib ketasiz. Berasiz, to'g'rimi? Qo'l qo'yib qo'ygansiz. Shuning uchun kelgan u ma'lumotlarni olish o'zi instrumentlari unaqa qiyin narsa emas deb. Realni qiyin narsa emas. Sizni qayerda turishingizni bilish uchun sizni geolokatsiyangizni bilish shart emas deb. Jaunchalik shart emas. Qo'shnilaringiz qayerda turishini bilsak bo'ldi-ku. Siz aytib, "Mana bu qo'shnim, mana bu akam, mana bu ukam" deb qo'ydingiz deb, menga sizni geolokatsiyangiz kerak emas. Qo'shnilaringiz geolokatsiyasi ham predvarительно ma'lumotda turadi. Hamma qo'shningiz qayerda turishini aniq belgilab qo'ygan bo'lsa, demak siz bitta bo'sh uyda turibsiz-da, o'sha yerda. 99% to'g'ri. Hammangizga rahmat. Sog' bo'lsin. Rahmat katta.